Sharanye Triambake Gauri Narayane Namostute. Bharat Shah namoyish etadi. Qirol. Gao shtatining gubernatori etib tayinlangan shtatimiz bosh vazirasi Gayatri Bachchan xonim bizlarni voliydagi muhtaramamizdir. Ba'zilar biror mansabga erishganlaridan so'ng o'zlari uchun katta-katta uylar u qasrlar qursa, muhtarama xonim o'z koshonalarini xalqqa inom etyaptilar. Bu koshona padaram Vir Pratam Singhdan merosdir. Menimcha maharajalarning meroslariga oddiy xalqgina haqlidir. Sohib, siz xonimning turmush o'rtog'igina bo'lib qolmay, partiya lideri hamsiz. Biror fikr bildirasizmi? Faqat shuni aytishim mumkinki, rafiqam bilan faxrlanaman. Xabar sohib, xonim siz uchun 10 daqiqa vaqt ajratdilar, marhamat. Xayrli tong, gubernator xonim. Xayrli tong, keling. Korxonamda sodir bo'lgan baxtsiz hodisadan so'ng tinchim yo'qoldi. Halok bo'lganlar oilasini qayg'ulari ish etimni yeyapti. Agar ularga yordam berish kerak bo'lsa, avvalo Gayatri xonimni qo'llarini tutishim lozim ekan degan qarorga keldim. Evaziga nima istaysiz? Tapar Chemicals korxonasiga biriktirilgan taftishchilarni iloji bo'lsa chaqirib olsangiz. Bu ish uchun xohlagan narxingizni to'layman. Qancha? 10 million. Bor yo'g'i ya? 20 million. 40. Ha? 40? Ma'qul, 40 bo'lsa 40 da. Aytganingiz. 40 millionni sizga men beraman. Nima? 40 million uchun bitta ko'z, oyoq va bitta qo'lingizni menga berasiz. Nimalar deyapsiz? Nima qipti? O'zingiz tanangizni biror a'zosini sotishga yuragingiz betlamaydi-yu? Yana uyalmasdan korxonangizda zaharli gazdan nobud bo'lgan bechora ishchilarni o'limini sotib olmoqchi bo'lyapsiz. Nobob uskunalarni ishlatish natijasida sodir bo'lgan bu baxtsiz hodisaga siz javobgarsiz. Men fabrikangizni yoptiribgina qolmay, balki bevaqt nobud bo'lgan 500 kishini ish yuzasidan sizga qarshi jinoiy ish ochdiraman. Assambleyaning keyingi sessiyasida bu masalani ovozga qo'yib, barcha korxonalaringizni yoptiraman. Xabar sohib, Gayatir deganlarni gubernatorlikdan bo'shattirish kerak. Yo'q. Gayatri Bachchanning aholi gubernator emas. Ona malika deb bilishadi. Bu yerliklar unga qarshi borishmaydi. Shunday ekan, uni masalasini byulleten qog'oz emas, u hal qiladi. Lekin xabar sohib, agar hech kim unga qarshi ovoz bermasa, o'q uzadigan topilar bo'da. Uni rani topadi xo'jayin. Ammo bunga biroz vaqt kerak. Mumbaydagi ishratxonalarda pixini yorganlarni ham tinchita oladigan yigitlar son sanoqsiz. Ma'qul. Rani, sen bugunoq Mumbayga jo'na. Borib shu ishni uddalay oladigan odam bilan shartnoma tuz. Hech kim chekmasin. Xo'sh, bizga nima xizmat? Agar bu yerda shoqosiron ko'tarib, to's to'polon qilinsa nima bo'ladi? O'sha to'polonchini abjag'ini chiqaradigan to'rtta shay turibdi, ana qara. Bular odammi yoki mir mashinami? O'zlari kim bo'ladilar? Cho'qintirgan ota haqida eshitganmisan? Aha. O'sha men emasman. Oo.
Cho'qintirgan otani ikkinchi qismi haqida eshitganmisan? Ha, bu ham men emasman. Xudo yorlaqaganlar haqida-chi? Yo'q. O'sha men bo'laman. Shunaqa deng, tanishganimdan xursandman. Qumor o'ynash uchun kelganmidingiz? Qumorni bizmas. Cho'qintirgan ota o'ynaydilar. Cho'qintirgan ota ya? Qachon? Bugun ro'parosa 8da. Ro'parosa 8da? Ey xudo. Ssenariy mualliflari Shiyam Goyal, Niraj Vora. Film O'zbektelefilm davlat unitar korxonasida dublyaj qilindi. Tarjimon Mohira Nosirova. Dublyaj artistlaridan Faxriddin Shamsimatov, Rano Zokirova, Hoshim Arslonov, Oybarchin Bakirova, Mahmud Ismoilov, Sanobar Sodiqova, Mehriddin Rahmatov, Sanjar Sattorov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komiljon Tursunboyev. Ovoz rejissyori Svetlana Abdurahimova. Muharrir Nasiba Abdurahmonova. Tasvirchi Tomas Ksavier. Bastakor Anu Malik. Ой. Продюсерлер Бахавар Джейн ва Гириш Джейн. Режиссер Аббас Мустан. О, Джейн? Ha, bu yerda qimor o'ynaladigan bo'lsa. Ha, biz nima qilamiz? Saksena, 4 millionlik yo'qolgan olmoslarim yodingizdami? Ha, ana o'shalarni bugun topamiz. Ha, qanday qilib? Bu ish yuzasidan qirol degan xususiy detektiv yollagandim. U meni shu yerga chaqirdi. Chunki lal soha. To'xtang. Mashinangizdagi kim? U meni ish boshqaruvchim. Oo, ayting-chi, olmoslarim topildimi? Hech xavotir bo'lmang. Yuqorida jarayon ketyapti. Kechirasiz. Ha, bu yerda chekish mumkin emas. Sorry. Rahmat. Baxtiyor. Oh, qadamlarga hasanot. Xush kelibdilar. Bu kishining ismi Sharifa. Tanishtirishga hojat yo'q. Shu yerning menejeri. O'h, tashakkur, tashakkur. Qaysi stolda o'ynashni xush ko'radilar? Bu stolda hozir kam pul tikilmaydi. O'chir. Bizni xo'jayin istagancha tikaveradilar. Sohib, aytgandim bu tanishtirishga arzimaydi deb. Qochchi. Juda yaxshi, ma'qul, kela qoling. Hey. Yana daromad kerakmi? Albatta. O'tirsin. Yangi o'yinmi? Yangi qartada o'ynaymiz. Ma'qul. Sizga kelis. Amaki, dars o'rganib bizga keling.
men yurdim. Amaki, qarz olsang bo'ladimi? Bank ochilishi bilan pulingizni qaytaramiz. O'yin senga o'yinchoq emas. Soqqang tugagan bo'lsa, bor, toshingni ter. Bir daqiqa. Bu olmoslarning har biri 200 mingga teng. Mana senga 400 ming. Bu senga o'yinchoq emas deyayotganmiding? Mana bu 10 rupi. Tashqariga chiqib risha olginda, uyingga so'r. Borib bolalaring bilan bekinmachoq o'ynarsan. Qimor boz emish. Tur dedim. Shoshma. Chekinishni hojati yo'q. O'rniga men o'ylayman. Gal hamma puling qaytariladi. Men nadan. Ha. Qancha tikdingiz? 2 ta olmos. Ya'ni 400 ming. Bu olmoslar. Mana bu olmoslarim 200 mingdan. 800 ming tikaman. Tog'ajon, bu olmoslar haqiqiy, ha? O'chir. Bu sohibni halolliklar raftlardan, yuzlardan ko'rinib turibdi. Ha, ya, yuzingizdan lutvozga o'xshamaysiz. 800 emas. 1 million 600 tikaman. 1 million 600. 1 million 600? Ha, eshitganing. 1 million 600. Ochaylik endi. Ochaveramiz. Eshitmadingizmi? Bizga baribir tuya, lekin o'yinni ochsak degandek. G'ulom. Bu ikkinchisi. Mana bu esa uchinchisi. Uchinchi qirol qayerdan keldi? Qirol qirol bilan yurmay, g'ulom bilan yursinmi? Kechamda uchinchi qirol mas tappon edi. O'zim ko'zoynagingda ko'rdim. Ha, ko'zoynagingmi? Ramlo, sohibga ko'zoynagingni ko'rsat. Mana buni ko'rgandirsiz-da. Buni kazino ko'zoynagi deymiz. Agar buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, bemalol hamma molim o'zim bilan, mana. Nimaga meni ahmoq qildinglar? He, hechamda. Nega biz ahmoq qilar ekanmiz? Azaldan ahmoqsiz-ku. Ketdik Ramlov. To'xta. Malik chan deganlarni eshitamisan? To'pponcha o'qtalishni xush ko'radiganmi? Eshitmay o'libmizmi? Eshitganmiz, ha. To'pponchani tushiring. Kelishib olamiz. Xo'jayim, kelishib olamiz. Aytaman, hamma pulni olib bering deb. Xohlasangiz mana bu soatni ham oling. Juda zo'r ishlaydi. Ko'zoynagimni ham oling. Istasangiz mana bu sochimni ham oling. O'qotishi haligidagi vaqtimizni dahshatga soladi. Hozir olib qo'yaman, olib qo'yman. Lekin men nimaga? Bu barmoq. Nega qo'linglar ko'tarib oldinglar? Chiring, pastga chiring, chiring, chiring. Mayli, bo'lmasa. To'xta. Bu qurol bo'lsang agar, otishga ham yaraydi. Ramlov, yig'ishtir yutuqni ketdik. Bo'la qol. Sohib, hadeb kuyunavermang. Olmoslaringizni albatta qaytara olasiz. Ha, barakalla. Qani sen?
Bir dakika, bir dakika, şaşmasın ki. Bana. Amaki can? Barakallah, hani bir şey. Ma ol. Baba can, amaki bu taraflar. Nima, hali ular bilan bisan. Uzr endi, Malik can. Ah, hazır seni. Hey! Yaxshi, ha? Qiral, ushla. Qay. Hazır seni. Oy! Malik, Malikjon. Pochajon, nimalar bo'lyapti? Olmoslar qani? Pochajon, qimor o'ynab ularni ikki barobar qilmoqchi edim. Qiral degan bir qimorboz meni chuvchirib hammasi yutib oldi. Nima? O ahmoq, qirol qimorboz emas, detektiv. Men o'g'irlagan olmoslarni qaytarib olish uchun xo'jayin uni yollagan. Pochajon, tashvishlanmang. Bu yerdan qirol u yoqda tursin, qusham uchib chiqa olmaydi. Ana orqamizda. Ne xo'jayin qo'rchoq-ku? O'g'irchoq emas, yuziga qara. Sohib uni kallasi yo'q ekan. Kallasi turibdi-ku. Hech qanaqa kalla yo'q. Bor dedim senlarga. Xo'jayin yo'qda. Kallaga qilyapsanlarmi? Sohib tomiz ketib qopti. Ko'zingizga qaradi, kalla ko'rinyapti. Ketdik, siz bilan ishlamaymiz. Urushingchi. Ketdik, ketdik. Gapingni eshit. Hey. Hey, hey! Bana o! Yada! Bana o yerde! Alo! Polisya mı? Salam! Hayır! Vay! İdcan! Yaşı bu seyiz gerek! Ben fakat sizden maz! Uğur kaymak üstüne korkuman! Geçiriz! Yardım derin! Yardım! Sohib, mana ko'rasiz, qirol hozir kelib qoladi. Mana keldi. Uzr, Makender sir. Men 5 soniya oldin keldim. Mana hamma olmoslaringiz. Tashakkur. Mana u esa 2.5 million omonatingiz. Yana bir bor tashakkur. Hech qisi yo'q. Bu kishi meni yordamchim Ramlal sohib bo'ladi. Ertaga yoningizga boradi. Ha? Xizmat haqimni shu kishi orqali berib yuboraman. Yaxshi. Qani ketdik. Yigitlar, hoş geldiniz. Kim? Kim? Men ahmoqligim uchun, o'zim yaxshi bilaman, yaxshi bilganim uchun ahmoqliklar qilaman. Bilsangiz buni sirin, umringiz bo'lar shirin. Haqiqatan ham ahmoq. हर पल
मैं कहो पागल के कहो हर पल कर कोई हलचल होने दे कोई दीवानगी مشغول ہیں تا وقتے کے دیگر اصحاب جماعت مصرائے ثانی کے بقیہ ارکان کی ادائیگی فرما رہے ہیں آئیں یہ کیا غالب کی گجل ہے میری ہے ریت میں تیرنا سیکھ لے اور سمندر کے اوپر ٹہل بین بھینسوں کے آگے بچا اور ہوا میں بنا لے محل سوٹ لوہے کا سلوا لے کو और पैरों पे चश्मा लगा हाथ में बांध ले वो घड़ी जिसमें हो सारे तेरा बचा आए मैं तो हूं पागल ये कहूं हर पल कर कोई हलचल होने दे कोई दीवानगी पके माड़ी के पात्र में दुख शर्करा युक्त करा कंदरा उपजित भूषण पर प्रधान हो तो काकशेषा बकोना ध्यान अमर स्वान निद्रा अवश्य प्राप्त हो सकते हैं नमस्कार मैंने दूरदर्शन में सुना है पेड़ से तोड़ ले मछलियां बिल्लियों को तू गाना सिखा चांद को कर दे चौकोर तू और सूरज की कोना बना बिना पहिए की गाड़ी में चल भूल जा अपने घर का पता लेके हाथी को मुट्ठी में तू कैबरे देख ले ऊंट का आए? मैं तो हूं पागल ये कहूं हर पल कर कोई हलचल होने दे कोई दीवानगी arzimagan chiqimgayam bosh qotirib yurasanmi marhum ering gampatray meni qadrdon do'stim bo'lgan qirol ham qo'ng'iroqni hammasini tushuntirdi yo operatsiya qildirmayman ko'zim yaxshi ko'radi rahmat o'g'lingni bir ko'rsam devdim uni bolaligida ko'rgandim hozir kap katta yigit bo'lib qolgandir a qayerda u hozir ishda edi hop ishxonasi qayerda Ha, u ana ro'paradagi ko'cha bor-ku. U yoqqa yurmang. Uni yonidagi ko'chaga ham burilmang. Sal narida o'ng qo'lda yana bitta ko'cha bor. U yoqqa ham kirib yurmang. Xo'p, tushundim. Hech qayerga burilmaslik kerak ekanda, mayli, topib olarman. Yaxshi qol. Ey, ostonaga nima qo'yib qo'yishdi? Bu ko'zi ojiz odam kim? Juda katta ko'z shifokori. Voy jonim, qirol topshirasi qiyin bo'lib ketdi-ku. Qani keling, o'tiring. Qaysi shamol uchirdi? Arzadingiz qirolni shamolida, kelayjon. Turmush o'rtog'ingiz Ganpatrayni qattiq hurmat qilardim. Mahkamamizda iftixor edi. Otasini hurmati deb indamayapman. Aks holda detektivlik shirkatini litsenziyasini bekor qildirgan bo'lardi. Bolasi tushmagur peshonamizda bo'lib turib, hech narsada cho'chimaydi-ya. Qirol, detektiv agentligi. Ya, bombosku bu. Ramal, pullar qani yo'qotib qo'ydingmi nima bola? Cho'ktirib yubordim. Qanaqasiga? Qanaqa cho'kkanini aytayman. Qimorxonadagi stolni sindirding-a, 10 ming o'shanga ketdi.
İkide stol singen eken 2000 rupi. Top 12 mi buldu kogan için? İki şişe musallas 900. Top 12.900 kogan için. Yaratıçlarga 20.000. 32.900 kogan için. Buldan ve yana başka mayda çüydeler 1000 rupi. 32.900 kogan için. Kogan'ı? Süpermen'e okşap aynanı sındırdın ki. Oşa ayna şiddetlerden kentirilgen eken. Nakt 15.000 doladım. Oho, şu nakı kımat baka aynanı sındırışın ne gereği vardı? Zırladan çöğürmezsen de. Abba aynanı sındırışki gözüm çıktır umudu arkamdan it kılıyor etken de. Lekin Ramla. 600 rupi qolgandir. 600? Ha? Boshimni ko'ryapsanmi? Tup yalang'oz kelayotgandim. 500 ga kiyim oldim. Mana 100 rupi qoldi. Asrab qo'y. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Tashvishlanmanglar. Negaligini aytayman. Kechagi qahramonligimizning ovozasi ro'znomalarda bosilib chiqqach, bizni yo'qlab keluvchilar ko'payadi. Idoramizning eshigidan mijozlarning keti uzilmay qoladi. Ana boshlandi. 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 Voy, menga qarang. Qirol idorasi qayerda? Mana ro'parasida-ku. Shumi? Ha? Bu yerdan 5-6 marta o'tdim, hech kim indamadi-ku. Mayli o'g'lim, rahmat. Arzimaydi. O zor-ku, o zor açılarken. İyi, yapılamam kalarken. Signal ver, signal ver. Aman ha. Kuğak aynı, kuğaz koymuşsan mı? Ha? Bu avtomatlaştırılgen. Zor-ku, hemen asası avtomatlaştırılgen. Doktor sahib, sizga nima xizmat? Haligi menga qirol kerak edi, qayerdan topsam bo'ladi? Qayerdan? Qirol bu yerda ishlamaydi, u kishi shu yerning xo'jayini. Xo'jayini? Xo'p, uni qayerdan topsam bo'ladi? Kursiga o'tira turing. Voy, to'nka, bu yoqqa emas, bu yoqqa. O'zing to'nkasan, meni to'nka dedi-ya. Ahmoq. Go'shagini qo'ymay turing. Kechirasiz. Qirol semisan? Men qirol? Qirol kesa bormi? Hamma yoqda to'fon ko'tariladi. Havo o'zgarib ketadi. Osmonni bulut qoplab, momo qaldiroq chaqadi. Yer ham titray boshlaydi. Befaham. Ay, ey xudo. Yordam bering. Ay, ichkariga, ichkariga kir, yo'qol. Qutqaring. Yordam bering. Qalaysiz, qalaysiz Tadar sohib. Menga qarang, sizni rosa hurmat qilaman. Ammo kemangiz bilan bog'liq ishni taftish qila olmayman. Chunki bu Birla, Zorambani deganlar inglizlar bilan bog'liq. Kirlaskar bo'lsa, bilsangiz agar juda vahima bilan ishlaydi. Nima? Meni sotib olmoqchimisiz? Tadar sohib, bilib qo'ying, menda ham pul kam emas, o'zimga yetadi. Mayli, vaqtimni olmang, xayr, sog' bo'ling. Voy, agar anavi Tadar qo'ng'iroq qilsa meni yo'q deb. Xo'p bo'ladi. Qirol sohib, Amerika prezidenti Bill Clintonni kotibi Clint Eastwood qo'ng'iroq qilganda, AQShda bitta atom bombasi yo'qolganmish. Agar shu ishni hal qilib bersangiz, ular sizga 1 million dollar berishga tayyor ekanlar. Amerika. Yo, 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 birodar. Ish uslubimni yaxshi bilasan-ku. Kim birinchi kelgan bo'lsa, avval o'sha ishni ko'ramiz. Ko'taring. Voy, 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 voy. Voy, nimalar bo'lyapti o'zi? Nega ko'tarasan? Qani tushurchi. Hoje, mana bu sirli hujjatlarga sirli dastxat qo'yib bersang. Dastxat qo'yilmadi-ku, o'cher. Bu sirli dastxat. Xo'p, gapiring. Nima muammo? Muammo shundaki, operatsiyaga ona rozi bo'lmayapti. Ha. Demoqchisiz ki, onani ko'ndirish kerak ekan. To'ppa to'g'ri. Juda yaxshi. Onaxon necha yoshda? 50 atrofida bo'lsa kerak. O'zingizchi? 55 da. Ona 50 da yu, siz 55 da. Ya'ni o'g'il onasidan katta ekan-da. Ja qizig'i-va? Bu befahm, sen onani aytibman. Men onam? Ha, ertalab menga qo'ng'iroq qilganmiding?
Siz doktor Rustam mısınız? Vay muttahame. Onam operasyonun harcatını bolup bolup o zaman deyip toy sakarlap beni bezovta kılıp yalını bir yolu varıştı biladı. Uzi ise 100 milyon rupiyelerini havada saçıp oturttu. Operasyonun pulu yokmuş. Hiç kanaka operasyon bulmaydı. Hiç kanaka kayaka da pol değil. Şu yerde ben doktor Sokol. Beni pas geçiyor. Menden hatalık oldu doktor Sokol. Siz de mücaz diye boylanmaz. Pas geçiyor dedim. 100 milyon rupiyeler hakkındaki gap sözü bana şu idareye hem kapatı yok. Pas geçiyor senci beni. Tezrat çırak asayç ey. Doktor Sokol, yalvarırım, beni geçirin. Onun arıza rakatıyla sıkılak olayım, iltimasızdan, iltimas. Aç, hazır cahlım çıkıp durdu. Cahlımda çıksam şeyi oylayıp koramayın. Pas geçiyor. Şur. İltimas, Doktor Sokol, bizi geçirin. Vay, bir yetsizleri. Ay, hala cihazı sıkılmıyorsam. Ay, can, idaramda beni kurmak kışadı. Ay, bana senge, siyerlerim şu ahmakla şerik bol yapsarlar mı? Yendi menden kutulu bopsarlar. Ayet! Oba, Gampatray'ın bütün ailesini tam ketken eken bu operasyonu kımasam bu meçekili. Ayet! Ayet can! Ha, senin yiyeyden casus buluş fikrini yok etmek koymayayım ben. Bugün ol seni askerlikke yubaraman. Ay can, merikette adam buluşun mu haklıysınız ha siz? Ha? Siz yokçuluyu bugün değilsin. Adamlar ki faydan kılışın isteyse bunu da ayacak. İltimas beni, iki ay günü muhlat verin. Eğer şu iki ay içini özgarmasam, kendin sizdi mi deseyiz şu baladı. Rast. Asker bul deseyiz asker bulamaz. Sokçu bul deseyiz sokçu bulamaz. Farroş bul deseyiz farroş bulamaz. Siz arzu kıyandık mümkünün, kabul günü oğul gelene ben rast kapır yapman, rast. Boptu boptu. Barım, avukatini yeval. Kabul edin ayca. Siz mehr bilan aytasiz men yo'q deyman. Iye, ana bezorlarning qani? Hammamiz shu yerdamiz. Shiva. Bu xamir uchidan patir. Qolgani ish bitgach. Kimni? Goa gubernator Gayatri Bachchan. Qayerda? Yangi binoni ochilish tadbirida. Manavi ichkariga kirish uchun ruxsatnoma. Ha, bu qog'oz bilan ichkariga kirarman, lekin qurolni nima qilamiz? Bu ishda senga manavi kishi yordam beradi. O'sha tadbir 15 kundan keyin. Ya'ni 26-sentyabrda bo'ladi. Yaxshi. 26-sentyabr? Demak, o'shangacha nimadir qilishimiz kerak ekanda. Lekin bu ish kim qiladi? Qirol detektiv agentligi? Bugun uni topamiz. Boblarsan. Ramlal, choy ichasanmi? Qirolni qayerdan topsam bo'ladi? Mijoz kelganga o'xshaydi, bamlu. Qani? Dorgina ekan. Ana bu yerdan. Yo yo iloji yo'q, umuman vaqt yo'q, uzr. Xush xizmat. Siz Qirol sohibmisiz? Qirol sohib sirli ravishda bir sirli ishni ko'rayotgandilar, kutib turing. Men qarang birodar, zarur ish bilan kelgandik. Yaxshi. Hay, qotib. Ha? Qirolga tezda signal beribor. U kishini yo'qlab kelishibdi, juda muhim ishlari bor ekan. Charli, signal yubor. Xo'p bo'ladi. Ambu, ambu. Diru og'ayni, diru og'ayni. Xavotirlamang, tashvish qilishga hojat yo'q, hojat yo'q. Ish pishgan, hammasi joyida. Dengizdan o'g'irlangan kemangizni topganmiz, ha? Bizni portda turgan bo'lish kerak. Ketgan xarajatlarni to'lab olib ketasizlar. Xo'p, mayli, xayr. Xayr aytgandek, bayjama, aryachamadu, xaha, diruxon. Xayr, omon bo'ling. Mayli, mayli, xayr, omon bo'ling. Bo'pti, bo'pti, o'j, o'j. Eshitaman, Junjun Valla soqib. Siz meni ismimni qanday? Pijagingizni chap yangini kiygan qo'lingizda tilla bilaguzuk taqib olibsiz. Unda yozilishicha siz Key Junjun Vallasiz. O'tira qoling. Xo'sh, xizmat. Bu qizim Simani surati. Uni turmushga berishim kerak. G'oyat go'zal. Meni e'tirozim yo'q. Lekin buning uchun onam bilan gaplashganingiz ma'qul. Yo'q, siz meni tushunmadingiz. Kuyov topganman.
Mana u Nitin Xarampal. Salom. Marhum dostumning o'g'li. Endi tushundim. Demak, qizingizni mana shu yigitga uzatishni istaysiz. Ha. Nikoh o'qitish lozim bo'lsa, biror dindor ulamoga murojaat qiling. Bu yerga nega keldingiz? To'g'risini aytsam, qizim kuyovni o'zi topmoqchi. Xo'p, keyinchi? Nitin unga ma'qul kuyi, lekin tegmoqchi emasdi. Oho, unda bila turib qiz bechorani nega majbur qilyapsiz? Gap shundaki, men miya saratoniga yo'liqqanman. 26 sentyabrda Amerika operatsiya qildirishga ketishim kerak. U yog'i nima bo'lishini bas. Bo'ldi, sizni tushundim, Junjuvala sohib. Bu sizning oxirgi istagingiz, to'g'rimi? Qizingizni o'z xohishiga ko'ra 26 sentyabrdan oldin Nitin sohibga turmushga chiqishga ko'ndirishim kerak, shundaymi? Ha, to'g'ri. Bu yaxshiligingizni bir umr unutmayman. Qancha so'rasangiz, shuncha berishga tayyorman. Xohlasangiz bir qismini hozir. Yo'q, sohib, nimalar deyapsiz axir? Ola qol. Bu yerda, shu hududda tovushlar aks sado berib turadi, hech hayron bo'lmang. Xizmat haqingiz qancha bo'ladi? Junjuvala sohib, bu ish bir ajoyibki, qancha narx aytishni ham, lekin agar o'zingiz chin dildan beray desangiz, unda 10 ko'proq ol. O, 1000ni bonus sifatida, 40000ni bo'lsa ish bitgach berarsiz. Juda yaxshi. Rahmat. Minnatdormiz. Qaya, Junjuvala sohib aytgancha, bir tashvishdan qutuldik deyavering. Qirol bu masalani saranjomlaydi. Unda ketaveraymi? Ada. Minnatdorman. Xizmatga tayyormiz. चल आहा कहीं होठ गुलाबी ओहो कहीं चाल शराबी आहा कहीं आँख में जादू ओहो कहीं जिस्म की खुशबू आहा कहीं नरम निगाहें ओहो कहीं गोरी बाहें आहा जो सबसे अलग है वो लड़की जो सबसे अलग है वो लड़की जो सबसे अलग है वो लड़की जो सबसे अलग है जो सबसे अलग है वो लड़की जो सबसे अलग है mana meni jo sog'ib aytgani zo'r keldi ish bitguncha ko'rinmaydi ring kechki shubaqmayman xavotir olmang uddalaymiz kitne hi chalwe hain aankhon mein khulti hai jinse chandni kitne hi बातें हैं कानों में घुलती है जिनसे रागनी ये चले जैसे जरा बल खाके वो चले जैसे जरा इठला के ये मिले जैसे जरा शर्मा के वो मिले जैसे जरा इतरा के Oh,
लड़की जो सबसे अलग है वो लड़की जो सबसे अलग है गुलशन की है वो कली जो सारे फूलों से बिल्कुल है जुदा क्या कहिए ओ देखा है इन आंखों ने उसमें ऐसा रूप क्या क्या अजीब सी ताजगी है क्या हसीन सी सादगी है क्या अजीब सी दिलकशी है क्या हसीन सी दिलबरी है हाँ यहाँ कदम कदम पर लाखों हसीनाए हैं हम मगर ये दिल का तोहफा देने उसे आए हैं वो लड़की जो सबसे अलग है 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 Uyatsız battar bol. Nima bo'ldi xonim? Mana bu uyatsiz qo'shiq aytishi bahonasida menga qarab shilqimlik qilayotgandi. Bexayollarcha tikilishini-chi? E, bo'lishi mumkin emas. Bu bechoraning ko'zi ojiz bo'lsa. Ko'zoynagim qana? Nima? Ojiz odam qanaqasiga sakrab-sakrab raqs tushsin. Ko'zi ojiz bo'lsa, bemalol yurarmidi? Agar bilsangiz, san'atkor qalb ko'zi bilan ko'radi. Bechora qornini to'ydirish uchun shu dargohda necha yildan beri qo'shiq aytib keladi. Bu yerni hamma burchagini yaxshi biladi. Bilmay turib bekor ranjitdingiz-da. Qo'yavering. Qo'yavering, menejer sohib, qo'yavering. Xudoni o'zi bizni urib qo'ygan bo'lsa, bandasini urgani nima bo'lardi? Xonim? Xonim bu yoqda emas, mana u yoqdalar. Xonim shim kiyib olganmidilar? Xonim, nimaga qilgan bo'lsangiz, to'g'ri qildingiz. Bilasizmi, tabiat menga hayotga muhabbat bilan hamdardlik tuyg'usini ato etganki, ba'zida ko'rligimni unutib qo'yaman. Lekin siz bugun yuzimga tarsaki tushirib, ko'zimni ochib, aqlimni kiritdingiz. Ko'r baribir ko'r ekanligiga ishonch hosil qildim. Sizga ming rahmat, xonim. Birodar. Birodar, mana uni kiyib oling. Rahmat og'aylar. Olib kel. Sog' bo'l. Qasam qani? Mana oling. Xo'p, mayli. Men ketdim. Ay birodarlar, meni bekatgacha kuzatib qo'yadigan mard bormi? Ketadigan vaqtim ham bo'lib qoldi. Ey og'aynalar, xavotirlanmang. Men kuzatib qo'yaman. Men. Yuring. Siz borasizmi? Ha, ha. Ketdik. Albatta. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Juda ham g'ururli insonda. Ochidan o'lsa ham, lekin endi bu yerga qaytib kelmaydi. Boshqa kuylamaydi ham. Voy bu. Menga qarang, men. Bir daqiqa singiljon, shoshmang. Boshida qaytib qo'ya qolay, meni ko'zlarim ko'rmaydi. Hozirgina bitta qizdan tarsa yeb kelyapman. Ha, o'sha qiz men edim. Haligi shimdagimi? Ha, men xato qildim, shuning uchun. Yo'q, xato qilmadingiz. Asl aybdor meni ojiz ko'zlarim. Unda meni kechirdingizmi? Albatta. Yuring, uyizgacha borib qo'yaman. Siz borib qo'yasiz, biz yo'q dermidik. Mayli, ketdik. Ish bitdi. Nima bo'ldi? Ha, qirol qizni qo'lga tushirdi. Hozir bu yoqqa kelishyapti. Qani og'aynlar, tezroq bo'la qolaylik. Ha.
Bo'ldi, bo'ldi, shu yerda to'xtating. Uyimga yetib keldik. Ammo bu manzilga yetib kelganimizni qanday bildingiz? Shu yaqinoradagi gullarni hididi. Qarang, ajoyib hid taratyapti. Mayli, unda men ketdim. Yo'q. Uyimgacha kelgan odam mendek g'aribni qo'ldan choy ichib ketmaydimi? Vaqt allamahal bo'lib qoldi. Boshqa safar. Mayli. Ixtiyoringiz, nima ham derdim. Voy, yomg'ir yog'ib ketganini-chi? Biz taraflarda tez-tez shunaqa bo'lib turadi. Menimcha, bu xudoning marhamati. Yomg'ir tugaguncha meni kulbanga kirib choy ichishingizga to'g'ri keladi. Qani yuring, ketib qoldingizmi? Yo'q, hali. Yuring unda. Mayli. Marhamat. Men g'aribni kulbasiga ham kirib ko'ring. Keling. Boshim osmonga yetdi. Ehtiyot bo'ling. Uzr xonim, hamma yo'q yoyilib yotibdi. Hozir mana bu kiyimlarni idishga solib qo'ysam saranjon bo'lib qoladi. Kitoblarimni sochilib yotishini qarang. Bu yerda o'qimishli odam yo'qda, shuning uchun biroq ilmni qadriga yetmaydi. Mana buni qarang, yomg'ir yog'dayin, soyabon bu yoqda. Hozir uni ilib qo'yaman. Ana bo'ldi. Zo'rsiz-u? Ko'rmay turib hamma narsani o'z o'rniga qo'ydingiz. Yo'q, nimasiz zo'r? Asli hamma joy qadam bilan sanab olingan. Hozir ko'rsataman. 3 qadam yursam televizor. Orqaga 3 qadam yursam siz. 5 qadam yursam muzlatkich. Orqaga 5 qadam yursam siz. Zo'r. Qorningiz ochmaydimi? Kech qilsa yo'q. Mana yeya qoling. Gap yo'q. Oyna ham sinmadi, yong'oq ham chaqildi. Bu zo'r. Lekin siz ham buni uddalay olasiz. Qani, qo'lingizni beringchi. Uni mana. O'ng qo'lingizga olib, ikkita barmoqingiz orasiga joylang. Keyin qo'lingizni 45 darajaga buring. Qo'lga kuch bermay, yelkani orqaga burib, yong'oqni uloqtiring. Mana. Bunga gap yo'q. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Menimcha sovuq qotibsiz. Bir daqiqa, bir daqiqa. Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Kechirasiz, muzdek narsa ichmoqchi emasman. Sizga muzdek narsa bermoqchi emasman. Kiyim almashtirishingiz uchun ko'ylak bermoqchiman. Muzdek ichimlikni shkafda saqlayman. Mana. Ungacha men sizga qaynoqqina eva choydan damlab kelaman. O'rtacha shirinlikda uncha achiq bo'lmagan, kamroq shakar solinganidan. Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Bir lahzaga xuddi meni ko'rayotgandek tuyulib ketdingiz. Sizni ko'rganim rost. Nima? Ko'zlarim bilan emas. Qalb ko'zi bilan. Aytingchi, siz tug'ma... Yo'q. Tug'ilganimda men qashoqmasdim. Dadam judayam kelishgan rais edilar. Mana bu devorda u kishining suratlari bo'lishi kerak. Xonalulu degan joyda korxonalarimiz bo'lardi. 3-4 korxonayu 10-12 ta mashinalar. Lekin kunlardan birida korxonalarimizga o't ketdi. Otam ham ishchilar bilan birga halok bo'ldilar. Onam-ku men tug'ilganimda qazo qilgandilar. Keyinchalik meni g'arib hayotimda mina paydo bo'ldi. Ammo shu vaqtimni ham yaratgan ko'p ko'rdi. Bir kuni u yo'lda ketayotganda birdan ro'parasidan yuk mashinasi chiqib qoladi. Meni o'zi bilan o'zi ovora bo'lib unga e'tibor ham qilmaydi. Men bo'lsam uzoqdan turib mina deb baqirdim. Lekin mina meni eshitmadi. Yuk mashinasi unga qarab kelardi. Men yana ham qattiqroq qichqira boshladim. Mina, mina! Oy, biror kimsa bormi? Minamni qutqaradigan. Oy, meni minamni qutqaringlar. Ana bu mashinani yo'qotinglar dedim. Ovozimni hech kim eshitmadi. Mashina hamon o'ng tomonga kelaverardi. Men esa yugurdim. Mashina endi uni bosay deganda uni qusmunda chetga sakradim. Ammo o'sha yuk mashinasining chiroqlari
Meni ko'zlarimni nuridan bir umrga mahrum qildi. Amina xonimchi, uni ahvoli qanday? Amina xonim? Minam. Mina hozir. U hozir men bilan turadi. Hozir u ikkita bolani onasi ham bo'lib ulgurgan. Qayerda? Shu yerda, shu atrofda, uzr. Mina? Mina! Kela qolsang, sen bilan tanishmoqchi. Mana shu meni minam bo'ladi. Shu? Shu minami? Ada, sen kela qolsang. Men bo'lsam boshqacha tushunaman. Lekin hozir menga afsuski minamni ko'ra olmayman. Nega unday deysiz? Hali ko'zlaringiz ochiladi. Agar doktor ustam istasalar. Ammo u kishining xizmat haqlari naqd 20 ming rupi. Menda bo'lsa 20 rupi ham yo'q. Tashvish qilmang. Xarajatlaringizni men ko'taraman. Rost aytyapsizmi? Agar chindildan aytayotgan bo'lsangiz, ertagayoq operatsiya qildiraman. Kevval qarang, siz meni yaqin tutib do'st bo'lib qoldingiz, ismingizni ham so'ramabman. Haliga ismingiz nima? Meni ismim Sina. Yaxshi. Meniki esa Bobola. Lekin qisqa qilib Rashid deya qoling. Kechiksa yo'q. Xo'p, unda ertaga doktor ustamni shifoxonasiga borish uchun sizni bu yerdan olib ketaman. Yo'q, kecha o'g'ri bo'lmang. Ertaga 8dan 5 daqiqa o'tganda sizni bekatda kutaman. Juda yaxshi. Yih, yomg'ir ham tinib qoldi. Idishda suv qolmagandir-da. Nima? Qaliki. Sizga minnatdorchilik izhor etmoqchiman. Endi bora qoling. Bir daqiqa. Mana bu egningizdagi ko'ylagim. Voy, kechirasiz. Men hozir bittagina edi. Men hozir kelaman. Yaxshi. Qirol, detektiv agentligi. Doktor Rustam xususiy klinikasi. Tezroq, tezroq, hozir kelib qolishadi. Yana sharmanda bo'lib qolmaylik. Tezroq qimirlaylar. Tezroq. Keldik, yetib keldik. Bo'ldi, yetib keldik. Xuddi uyingizga o'xshatgan. Rostami? Uyimga o'xshatganmi? Men qayoqdan bilay? Uyimni umrimda ko'rmagan bo'lsam. Meni kechir. Kechiksa yo'q. Bilishimcha, shu atrofdagi hamma binolarni quruvchisi bitta. Shuning uchun ham binolar bir-biriga o'xshagan. Ketdikmi? 8dan 4 daqiqa o'tibdi. Ha, albatta. Kechirasiz. Uchrashuv belgilaganmisiz? Ha, 8:05 da uchrashuvimiz bor edi. Lekin yarim minutga kechikdik. O'g'a, o'tira turing. Doktor Sohib jarrohlik xonasida edilar. Hozir bo'shaydilar. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Shunaqangi murakkab operatsiya ediki, hozirgina bir bolaga qurbaqaning ko'zini qo'yib chiqdim. Qurbaqaning ko'zini? Hali bolada, ko'zlari ham kichkina, shuning uchun muammo ham yo'q. Doktor Sohib, bunga ham qurbaqaning ko'zini qo'yasizmi? Nimalar deyapsan? Jinni bo'lmanmi bunga qurbaqani ko'zini qo'yib? Men bunga ikki xil ko'z qo'yaman. Bittasi echkiniki, ikkinchisi boyo'g'liniki. Nima? Ha. Echkini ko'zi faqat kunduzi ko'rsa, boyo'g'liniki tunda ham ko'radi. Bir o'q bilan ikki quyonni otib, doktor Rustam har doim g'olib. Doktor Sohib. Menga insonning ko'zini qo'ysa bo'ladi. Ha, insonning ko'zini ham qo'yishim mumkin, ammo 5000 ko'proq to'laysan-da. Hech qisi yo'q, men 25000 to'lashga roziman. Qo'yavering. Echki yo'q, boyo'g'lini ko'zlar bilan ham yashayvering. Qo'ysangiz kerak. Men ont ichaman, hech qachon. Bo'ldi, operatsiya vaqti bo'ldi. Kech tushib qolsa, ko'rmay qolaman. Nega endi? Meni ham ko'zim echkinikida. Qani ketdik, uzr. Xo'p, mayli. Shunday operatsiyaga ham o'zing yurib borasan-da. Qani, yot, yota qol. Qani, mana bu yerda yot. Yotsang-chi. Bu juda ham og'ir operatsiya. Yota qol. Qani, ketdik. Omad sizga, Raj. Meni kuting, Sima. Meni kuting. Bo'sh qalay, qirol sohib. Qalay bo'lardi, ahmoq. Nega hadeb aljiraverasan? Ikkita ko'z qo'yaman dedingmi, yey? Uni qiziqtiray deb ko'proq gapiribman-da. Ma, qiziqtiraman deb ishni rasvo qilarding. Sezib qolish mumkin edi. Hehehehe.
Aytganman shifokorlikni tushunmayman deya. Nima deyish kerakligini o'rgatganman. Doktor bo'lib ko'rmaganman. Shuncha mehnat qilsam ham qo'yishdan nariga o'tmaysan. Meni qadrimga yetmayapsan. Operatsiya xonasi. Ajoyib, zo'r. Gap yo'q. Operatsiya. Qisqaladagi devotda. Tezroq, tezroq qani, bola qol. Juda zo'r bog'lamni yech. Yech. Ana, yech. Bog'lamni yechgani hali erta emasmi? Xonim, bu lazer operatsiyasi. Bunda darrov bog'lamni yechish kerak. Operatsiya kompyuterda bo'lganida bog'lamni yechmagan bo'lardik. Shunaqa deng. Ha, tezroq bo'l, qani, aytchi. Eng avval kimni ko'rmoqchisan? Qani, gapir. Eng avval meni zulmatdan qutqargan mehribon rahimdil mabudani ko'rmoqchiman. Juda yaxshi. Qani, ko'p suv. Ko'zingni ochguncha, qani. O'ngini ochaymi yo chapini? Ikkalasini baravar och. Aks holda mabudan chala ko'rinadi. Qani, bo'la qol. Voy, ko'ryapman. Hamma narsani ko'ryapman. Sima, sizmisiz? Sima, naqadar go'zalsiz. Bu shifoxona naqadar ulug'vor ekan. Sinami? Xola degan. Xolajon, naqadar ajoyibsiz. Doktor Soxov, siz juda zo'r qimalar ekansiz. Ko'p mashq qilganman-da. Katta rahmat sizga. Hammangizga rahmat. Arzimaydi, arzimaydi. Hammangizga rahmat. Men juda ham baxtiyorman, baxtiyorman. Uchinchi operatsiyaga ketdik. Sima. Thank you. Sizdan minnatdorman. Men juda ham baxtliman, vrach. Men ham. Yong'oq yeysizmi? Dunyo bir ham go'zal ko'rinyaptiki. Mana bu sizga. Qoyil. Bugun ham yong'oqni oynani sindirmayacaksiz. Buni kech sirli joyi yo'q. Agar bilsangiz, yong'oq otayotganning qalbida muhabbat bo'lsa, yong'oq emas, oyna sinadi. Bu mening fikrim. Ishonmayman. Ishonmaysizmi? Bir daqiqa. Urinib ko'ringchi. Ating, ating. Ana xolos. Bu degani kimnidir sevib qolgansiz. Ko'zlaringizda bo'lsa, meni aksim turibdi. Yana siz haligi... Men ham. Ay! Ay! Kehna hai jo dil se kaho dil par mere मोहब्बत की नहीं है मोहब्बत हो गई है मोहब्बत की नहीं है मोहब्बत हो गई है अब डरना भी क्या ओ ओ, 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 ओ. शरारत की नहीं है शरारत हो गई है शरारत की नहीं है शरारत हो गई है अब करना भी क्या ओ ओ, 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 ओ. बातों को ये पगला नहीं मानता ये प्यार हो जाए कब कोई नहीं जानता बरसीले मौसम में भी शोला भड़कने लगे ना जाने कैसे कहां ये दिल धड़कने लगे मोहब्बत नहीं है मोहब्बत हो गई है अब डरना भी क्या ओ ओ, ओ, ओ.
तुझे दे दिया सांसों में गर्मी तेरी धड़कन में तेरा नशा तेरी भी चाहत में है जादू कोई दिलवा शरारत की नहीं है शरारत हो गई है अब करना ही क्या ओ ओ, ओ, ओ। नहीं है मोहब्बत हो गई है अब डरना भी क्या हो ओ, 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 ओ। Ah, keling. Qiron sohib. Men sizdan qizimning ko'nglini nitinga oldirib berishni so'ragandim. Siz bo'lsangiz o'zingizga. Yo'q, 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 jinjumalda sohib. Meni tushunmabsiz. Bu haligi to'g'risini aytsam, ba'zan ikki qalbni qovushtirish uchun boshqa qalbni yakson qilish ham to'g'ri keladi. Ikkita qalbni qovushtirib birini yakson qiladiganlarni bilmadim nima deb atashadi. Sohib, Nitinni meni huzurimga yuboring. O'zim unga hammasini tushuntiraman. Hech narsani tushuntirmay qo'ya qol. Men Rajga ishonaman. Gaplarimga ishonsingmi? Raj seni aldayapti. Bugun Rajni tug'ilgan kuni. Hozir o'sha yerga ketyapman. Istasang birga boramiz. Shunda hamma gumonlaringdan qutulasan. Ketdikmi? Ketdik. Jim, ana keldi, keldi, jim. Boshladik. Lekin juda zo'r bo'ldi-da. Bu yoqdan kirganda uyimga kirdi. Bu yoqdan kirganda ko'z shifoxonasi. Nima desalar ham mayli. Simadan axboroq qizni umrimda ko'rmaganman. Juda ham befarqman. Hali gaplarchi? Voy, agar ko'zingiz ko'rmasa, hamma narsani o'z o'rniga qanday qo'yyapsiz? Men ham boplab javob qaytardim. Menga hamma narsani qadamlarim bilan sanab qo'yganman dedim. Rol o'ynash qanaqaligini ko'rib qo'ylaring. Artistlikni ham qo'yib tashladim. Unga bunday dedim. Oldinga 3 qadam tashlasam televizor, orqaga 3 qadam tashlasam siz dedim. Hozirgina siz haqingizda gapirayotgandim. Men bas qilayman. Bu nimasi? Yetar. Pul uchun shuncha o'yin ko'rsatdingiz. Qana qo'yin. Tuyg'ularim bilan o'ynashib, ojizman deb aldadingiz. Menga qarang, to'g'risi. Aslida ko'rsen emas. Men ekanman. Unda doktorga uchrang. Men ahmoq, seni gaplaringga chuchishman, senga ishonibman. Xo'p. Seni sevaman. Hamma ham sevadida. Ey xudo. Naqadar ahmoqman, hech narsani anglamayman. Hech yo'q, mana u menga. Faslidagi yomg'ir va idishlarning bo'shashi. O'zingizni bosing. Doktor Rustam 5 daqiqalik lazer operatsiyasi. O'zingizni bosing. Ichki bo'yoqlining ko'zlari bilan ham yashay beraman, Sima. Hozir men sizga hammasini tushuntirib beraman. Voy! Nafratlanaman, nafratlanaman. Ushlanglar uni. Nitin. Ish bitdi, dada. Ish bitdi. Uchut, dada, dema. Agar biror kimsa eshitib qolsa, shuncha puxta o'ylagan rejamizning pachavasi chiqadi. Avval shu qiz seniki bo'lsin. Keyin ko'ramiz. Keyin Junjun Valaning jinoiy ishi xavfsizlik xizmatidagilarga qantoq yetib borar ekan. Qop yurenda, yur. Pepsi ichaverib qornim pishib ketdi. Bo'la qolinglar, tezroq ish bitdi. Tashakkur, qirol sohib. Salom, Junjun Vala sohib. Siz bir odaning orzularini ro'yobga chiqardingiz. Bu yaxshiligingizni o'lgunimcha unutmayman. Qo'ysangizchi. Mana bu qolgan 40 ming rupiy xizmat haqqingiz. Rahmat. Rablal? Ha? Mana ularni Shvetsariya bankiga yubor. Xo'p. Keyin sohib, umri qisqa odam katta-katta reja tuzmasligi kerak. Tushunmadim. Men ana bu haligi. Lekin hozir tashvishlanishga hojat yo'q. Borib mazza qilib qizingizni to'yini o'tkazing. Boravering. Ey, muborak bo'lsin. Rahmat. Sima joy qiz. Bunaqa qiz hammaga ham nasib qilavermaydi. Endi bora qoling. Uni baxtli aytgin, xo'pmi? Albatta. Omadingni bersin. Rahmat. Ketdik, mama aka. Ha. Na bir daqiqa. Hozir. Mana bu 25 mingni qizingizdan olgandim. Operatsiya uchun. Keyin. Mayli, xayr. Rahmat. Ketdik. Xo'jayi, birinchi marta ishimizdan rohat qilmadim. Qizni ko'nglini bekor ranjitdik. Bu meni fikrim, xolos.
Yok Ramlov. Bazen kalplerini kavuşturuş için dilkıraligen bo'lib turadi. O'zing o'yla. Agar men uni ko'ngilni qoldirmasam, otasi istagan yigitga hech qachon turmushga chiqmasdi-da. Kelishuvimiz ham o'zi shu edi. Shuncha pul ishladik mana. Ha, aytgandek, jarima to'lamagan birinchi ishimiz-ku bu. Dushanba, 24-sentyabr. Sima bizi kimligimizi bilib qolmasidan, sen rasmiy nikoh hujjatlarini to'g'rila. Rejamizga nuqson yetmasligi kerak. Xavfsizlik xizmati xodimi, Deepak Malhotra? Ha. Dan Lakshmi banki ishi bo'yicha ikkalangizni hibsga olaman. Endi 26-sentyabr sanasi Goa tarixida gubernator Gayatri Bachchanni o'lgan kuni bo'lib qoladi. Hozir 1-2 daqiqada bu xush xabarni eshitib, barcha tashvishlardan qutulaman qo'yaman. Qani ko'tardik. Ana, xush xabar ham tayyor bo'pti shekilli. Alo. Bu men Raniman. Salom Rani. Meni xursand qilasanmi? Xo'jayin. Shivani mashinasi halokatga uchrabdi. Rejamiz amalga oshmadi. Reja amalga oshmabdi. Xalq xavfsizligi xizmati, Nyu-Deli. 26-sentyabr. Goa gubernatori Gayatri Bachchan ommaviy tadbirda. Shu tadbirdan 200 metr narida avtomobil halokatga uchragan. O'sha avtomobilda halok bo'lgan shaxs Mumbaylik mashhur yollanma qotil Shiva bo'lgan. Ha, Shiva. Politsiya xodimlari uni yonidan pistolet, portlatkichlar, Mumbay Goa borish kelish havo yo'li chiptalari hamda o'sha tadbirda qatnashish uchun mana bu chala kuygan maxsus ruxsatnomani topishgan. Marhumni uyi tintuv qilinganda 10 million rupiy hamda Bachchan xonimni mana bu surati topilgan. Xo'sh, bunga nima deysiz? Ya'ni, sohib, kimdir gubernator xonimni o'ldirish uchun uni yollagan. Maxsus ruxsatnoma topilgan esa buyurtmachining qo'li uzunligidan darak beradi. Juda pixini yorgan ko'rinadi. To'ppa-to'g'ri. Shuni yodda tutingki, bu halokatda qotil vafot etgan buyurtmachi emas. Demak, buyurtmachi ikkinchi bor urinib ko'radi. Biz esa undan oldin maxfiy agentimizni Goa'ga yuborishimiz shart. O'sha agent nafaqat gubernatorni xavfsizligini ta'minlashi, balki ishni taftish ham qilishi lozim. Buning uchun men shunday nomzodni tanladimki, uning iqtidorini 26-sentyabr kuni bir o'zi Junjunval ishini yopganidan bilib olishingiz mumkin. Bundan tashqari, uni shaxsiyati ham ancha maxfiy. Butun bo'linmada uni tarjimai holini mendan boshqa hech kim bilmaydi. Netan xonim, sizni vazifangiz zudlik bilan Mumbayga jo'nab, agentimizga mana bu diskni berish. Shu ish yuzasidan kimdan shubhalansak, ular haqidagi barcha ma'lumot mana shunga yig'ilgan. U bilan qanday bog'lanaman? Bu ma'lumot mana bu yerda berilgan. Xo'p bo'ladi. Janob Sharma, samolyotni birinchi raqamli o'rindig'idagi shaxs bizning agent bo'ladi. Siz unga mana bu gulni berasiz, hamda uni xavfsizligiga mas'ul etilasiz. Xo'p bo'ladi. Janob Chopra, siz u agentni Goa aeroportida kutib olasiz va mana shu guldan uni taniysiz. Xo'p, sohib. Hamda operatsiyada kerak bo'ladigan barcha narsa bilan ta'minlaysiz. Xo'p, bo'ladi. Gapimiz so'ngida shuni aytmoqchimanki, bu operatsiyamiz ona deb nomlanadi. Agentimiz maxfiy laqabi esa Qirol bo'ladi. Xabar. Bugun xavfsizlik idorasida maxfiy majlis bo'ldi. Ma'lumot uchun rahmat. Nima gap, xo'jayin? Bu masala Dehlidagi xavfsizlik xizmatigacha yetib boribdi. Ish yuzasidan Qirol degan maxfiy agent yollashibdi. Agent Mumbaydan Goa'ga kelayotganmish. Rani, ertaga Mumbaydagi xavfsizlik xizmati xodimi Nitan xonim u bilan uchrashishi lozim ekan. Sen uni kuzatib, Qirolning iziga tushasan. Gapiring, Mahender sohib. Bizni yana nega yo'qlayapsiz? Menga qarang, uni telefonda ayta olmayman. Keling, yaxshisi istirohat bog'ida ko'rishamiz. Istirohat bog'i? Ma'qul. Ketyapman. Hmm.
Akbariz do'koni. Shahar istirohat bog'i. Huzur. Hech kisi yo'q. Senga kerak odamni. Menam kutaman. Gapiring, sohib. Qirol? Yo'q, qarama. Orqaga o'g'irling. O'g'irling. Shu tarzda gaplashamiz. Hech kim shubhalanmasligi lozim. Endi aytingchi, meni bu yerga nega chaqirding? Sening 7 yoshli qizim Anjuna kecha Govadagi maktabdan o'g'irlab ketishdi. Qalaysan? Politsiyaga murojaat etdingmi? Yo'q. O'g'rilar politsiyaga xabar bersang, qizingni o'ldiramiz deb qo'rqitishdi. Qizimni hayoti xavf ostida. Bu haqda qachon bilding? Kecha tunda qo'ng'iroq qilishdi. Alo. Bu men Dipakman. Janob Dipak. Akbariz do'konidaman. Siz qayerdasiz? Deyarli yoningizdaman. Ammo telefonda gaplashaveramiz. Sizni kuzatayotgan bo'lsa kerak. Keliyam tanib qolishlari mumkin. Gapiravering. Nima topshiriq? Goaga borishingiz kerak. Goaga? Ha. Bola o'g'rilari Goadagi Blue Nine mehmonxonasida uchrashuv belgilashgan. Keyingi ko'rsatmalar o'sha yerda berilgan. Ular ko'zi nima kerak ekan? 50 millionlik olmoslar. Bundan bosh tortmoqchi emasman. Lekin qo'rqayotganim ular olmoslarni ham olib, qizimni qaytarishmasa-chi. Shuning uchun sizdan yolvorib so'rayman. Oyog'ingizga yiqilishga ham tayyorman. Otni oyog'ini tinch qo'ying. Mendan nima istaysiz o'zi? Goaga borib, bola o'g'rilarini iziga tushib, qizimni qutqarsangiz. Ma'qul. Goaga qachon jo'nashim kerak? Ertalabki 9:00 samolyot bilan. Bu operatsiyaga ona deb nom qo'yilgan. Hindiston havo yo'llarining tekshiruv bo'linmasida sizning xavfsizligingizni ta'minlash uchun chipta ham tayyorlab qo'yilgan. Uni olish uchun maxsus laqab aytsangiz bo'ldi. Laqabni nomi? Qaror. Vaqt kamligini hisobga olib tezda poyezdga chipta buyurtiring. Nimalar deyapsiz? Samolyot uchun chipta buyurtiraman. Hojat yo'q, men bilan to'rtta yordamchiman bo'ladi. Hech qisi yo'q. Barcha chiptalarni aeroportda qoldiraman. U yerga borib, ismi sharifingizni aytib, chiptangizni olaverasiz. Yana bir gap. Goada sizlarni yordamchim kutib oladi. Unga ishonsanglar bo'ladi. Mana bu o'g'irling. Bu 50 millionlik olmoslar. Bunisi qizimning surati. Xo'p, ishga oid ma'lumotlar qayerda? Hammasi diskda yozilgan. Sizga uni qanday yetkazsam bo'ladi? Diskni sumkaga soling-da. Sumkani shu yerda qoldiring. O'zim olaman. Juda yaxshi, barakalla. Bugun kechki reys bilan Goaga jo'na. Tom amakiga qo'ng'iroq qilaman. U seni kutib oladi. U kishi Goani yaxshi biladilar. Senga har narsada yordam bera oladi. Ertaga ertalab meni Goa aeroportida kutib olasan. Esingda bo'lsin. Mening laqabim Qirol. Sen isming Rozi. Rahmat. Alo. Bu men Raniman. Ha, Rani. Qirol haqida ulbul bildingmi? Xo'jayin. U qani yorgan ekan. Natal xonimdan diskni olib ketib qoldi. Nima? Uni tanib olishning yagona yo'li shu edi, buni ham qo'ldan boy berdingmi? Endi qanday topamiz? Xo'jayin, uni topishning yana bir yo'li bor. U ertaga ertalab aeroportga chipta olgan keladi. Kelib o'zini qirol deb tanishtiradi. Shunda uni tanib olamiz. Yaxshilab eshitrani. Bu gal sal ishonchliroq odamni topkinda. Qirolni aeroportda yo'q gumdon qil, o'sha odamni o'zi qirolni o'rniga Goaga kelsin. Tashvishlanmang, xo'jayin. Buni Mottiga topshiraman. Rani, bu senga qayoqdagi itbob ish emas. Xo'jayin, Motti itmas. Meni yigitim. U bugun qamoqdan chiqdi. Hozir esa men bilan birga. Ma'qul, Rani. Agar o'sha Motti bu ishni uddasidan chiqsa, seni marvaridlarga burkayman. Agar aksi bo'lsa, axlatga botiraman. Xabar sohib, Motini qirol bo'lib kelishidan nima foyda? Xavfsizlik xizmatidagilar uni o'zlarini odami deb o'ylab, Gayatri Bachanni xavfsizlikka mas'ul qilishadi.
imkon bo'ldi deguncha u bachan xonimni tinchitib o'zi o'sha zahoti gumdon bo'ladi. Mumbai aeroporti. Jannagarga uchuvchi ICI rusumli samolyotga chiqishi e'lon qilinadi. Xavfsizlik maqsadida yo'lovchilar nazoratdan o'tishlari lozim. To'xtang, ana aeroportga ham keldik. Sekinroq, o'zingizni bosing. Bo'ldi. Ramlov, sen hamma yuklarni ichkariga olib kel. Men ichkariga kirib chiqdim. Yaxshi, boraver. Hammasini tushar. Sohbara va kerakmi? Bepulmi? Qada? Unda bera qol. Qaytaraman. Jannagarga uchuvchi ICI rusumli samolyotda yo'lovchilar chiqarilmoqda. Yo'lovchilar nazoratdan o'tishlari lozim. Rahmat. Arzimaydi. Ismingiz va kimdangi janob? Meni ismim. Qlayerim. Qlayer? Qlayerim qop ketibdi. Hozir qaytaman. Ketib qolmayman, maylimi? Nima? Uzr. Ay, kechiras. Mana oling. Rahmat. Yukni boshingdan tushir, bu yog'iga tikka borish kerak. Mana qo'yibman-ku. Ramlal, yuklarni platformaga olib chiqishga yana 2 soat bor. Qo'rqma, ulguramiz. Ramlal, qo'yerim sendami? Menda? Yo'q, ha. Yaxshilab qaragan. Chiptangiz, janob? Men qira olmadim. Janob Qirol, ICI rusumli samolyotda Goa'ga uchayotgan yo'lovchi sizni telefonga so'rashyapti. Rahmat. Hoy, chiptangiz. So'zlashuv xonasi. Alo. Qirol, bolaginam, onang gapiryapti. Onam? Bolam, yuklaring uyda qolib ketdi. Yukim? Endi soqolingni nimada olasan? Haliga shirinliklarni asrab qo'ydingmi? Ana u bezorilaringga ham bergin. Qiralmish. Ha, sohib? Ana u xonim qani? U haliga... Mayli, qo'yib bering. Keyin toparsiz. Chiptam shu yerda bo'lishi kerak. Meni ismim Qiral. Xo'p bo'ladi. Mana chiptangiz, Qirol sohib. Rahmat. Men Ramlalman. Nima? Men Cho'chiman. Men bo'laman. Yigitlar. Ha, chiptalaringiz menda. Yaxshi, tashlang, ola qolinglar. Diqqat, diqqat. Janob Qirol. ICI rusumli samolyotda Goa'ga uchib ketayotgan yo'lovchi sizni telefonga so'rashyapti. Meni. E'tiboringiz uchun rahmat. Kim ekan? Bir daqiqa. Kechirasiz. Salom. Nimaga? Poliomiyelit. Nima? Poliomiyelitga qarshi ukol olganda qushda ketib qoldi, shifoxonaga ketyapmiz. Hey! To'xtang. Hey, mana sizning. Hey. Chiqsangiz-chi, kompyuterni bir nimasi tushib qoldi. Janob Qirol, sizni telefonga so'rashyapti. Mana ketyapman. Halo, Qirol gapiryapti. Ona. Ona? Oyijon, ovozingizga nima qildi? Ona operatsiyasi. Ona operatsiyasi, oyimni operatsiyasi. Ha, doktor sohib. Doktor? Yon verida birortasi bo'lsa kerak. Shuning uchun shunday gaplashyapti. Barakalla. Gap yo'q. Ha, doktor sohib gapiryapti. Qayerdasiz? Shifoxonadamisiz yo uydami? Shifoxonada. Juda yaxshi. Nima gap? Senga bir muhim gap aytishim kerak. Diqqat bilan eshit. Samolyotda senga bittasi gul beradi. Gul? Doktor sohib, hozir takallufda nima kerak bor? Shuning uchunki bu operatsiyaga bizdan ko'ra sen ko'proq javobgarsan. Bilib qo'y, bu operatsiya hammamiz uchun juda muhimdir. Lekin doktor sohib, kasallik unaqa jiddiy emas-ku. Hammaligini qarang. Shuncha kuyib pishganimiz unga cho'rt emas-a.
Ha, qirol. Bu kasallik unaqa jiddiy emas. Men shuni aytaman. Ammo bilib qo'y. Operatsiya 15 kun ichida saranjom etilishi zarur. Voy, bu doktor Soqo. 15 kunlik operatsiya. Men 7 kunda hamma ishni tinchitib qaytaman. Mutlaqo tashvish qilmang. Faqat onamni ehtiyot qilsangiz bas. Onajonimni juda yaxshi ko'raman. Onani bitta sen emas. Men ham yaxshi ko'raman. Shunaqa? Butun mamlakat uni yaxshi ko'radi. U faqat seni ona emas. Hammamizni onamiz, butun yurtning onasi. Omadingni bersin. Minnatdorman. Naqadar ziyrak shaxs. Mana hamma gapni gaplashib ham oldik. Ammo uni yonida turib, uni gaplarini eshitayotgan befahmlar bir shifokor bilan bemor suhbatlashyapti deb o'ylagandir. Endi ishonchim komilki, bizni ona operatsiyamiz beshak muvaffaqiyatli bo'ladi. मिशन इज सक्सेसफुल अब हमारा आदमी बादशाह बनकर आ रहा है Xo'jayin ish bitdi endi bizni odam qirol bo'lib boradi Ne qarang men qirolman Qirol sohib bu yoqqa keling siz chiptangiz ekonom salon uchun Nimalar deyapsiz Qirol ekonom salonda uchrarkanmi? Lyuks salonmi? Ha. Bu yoqqa yuring. Bu sizning joyingiz. Minnatdorman. Arzimaydi. Salom. Salom, qalaysizlar? Birinchi marta uchsam-u lyuks salonda, ha? Kiyimingizni bera qoling. Mayli. Meni qarang. Ha. Buni qaytarasizlarmi? Albatta. Rahmat. Salom. Yordam keraymi? Salom. Yordam kerak. Sizlar orqaga o'tirasizlar. Biz u bilan birgamiz. Ha, birgamiz. Yo'q, yo'q. Chiptalaringiz ekonom salonga olingan. U esa orqada. Biz bitta taksida birga keldik. Ha, bitta taksida. Endi bo'lsa u kishi bu yerda, biz orqada yotib qolaylik. Yo'q, lekin bu lyuks saloni, ekonom saloni esa orqada. Ha. 3-chi darajali salonni ekonom salon deyishadi. To'pa-to'ra. Siz haqsiz, unda orqada ekanda. Ha, orqada. Yaxshi, rahmat. Bu lyuks salonmi? Ha, yaxshi, ketdik. Yura qol. Qirol lyuksda-yu, biz 3-chi darajali joyda o'tirganmiz. Poyezdda ketganimiz yaxshi edi. Salom. Uzr so'x, konfetdan oling. Tekinmi? Ha, unda yaxshi. Bo'pti. Sal bo'ling. Siz ham o'tiring. Uzer. Nimaga odamlar samolyotda uchishini endi bildim. Xo'sh, nega? Bu yerda uchuvchilar ketib borgan janonlar bo'lar ekan. Yo'q, bular styuardessalar. Uchuvchi hovana. Zoro. Uchuvchi konfet sotib yurarkanda. Vaflisi ham bormikan? Ha? Uzr. Yuklaringizni tepaga joylab qo'ying. Ularni tepaga joylasak qanaqa uxlaymiz? Ha? U joy uxlash uchun emas, yuk qo'yish uchun mo'ljallangan. Janob uchuvchi. Eshitaman. Biror bekatda to'xtaganimizda choy furishlarini biz tomonga yuborarsiz. Biroz shoshmasangiz, choy ham, nonushta ham olib kelishadi. Nonushta? Yo'q, yo'q, yo'q. Bizning xo'jayin lyuks salondalar. Hamma pul o'kishda edi. Ha. Pulni hojati yo'q. Bizda hamma narsa tekin. Tekin deng? Tekin ekan. Hali tekin. Siz janob nonushtani idishlarga soldirib keling. Mana buni bo'lsa, sal ilitib olib kela qoling. Buni oyijonimiz mehr bilan pishirganlar. Rosa hazilkash ekansizlar u. Gap yo'q. Hazil huzul bo'lmasa yashab bo'ladimi? Sizga aytsam hazil. Mana bu kim o'zi? Birinchi marta uchayotgan bo'lsa kerak-da. Qirol. Qirol. Meni boshliq yubordi.
Bu nima? Gul. Sizga atalgan. Gul? Ha, doktor sohib jiyan sertakalluf kishida. U kishini ko'rsangiz, men nomimdan rahmat aytib qo'yarsiz. U kishi shifokor emas. Naq ma'budning o'zi. Keling, o'tira qoling. Yo'q. Meni joyim orqada. Shunaqa deng. Omad sizga. Sizga ham omad tilayman. Nima bo'ldi? Moti, xavfsizlik xizmatidagilar bizni ahmoq qilishdi. Boshqa odamni o'ldirganga o'xshaymiz. Haqiqiy qurol tirik ekan. Nima? U bilan birga xavfsizlikni yana bitta odam uchyapti. Xavotirlanma. Ikkalasini ham o'zim tinchitaman. Uddalaysanmi? Ha. Okay. Endi bora qol. Qirolning hayoti xavf ostida ekanda. Yordam keringmi? Yo, rahmat. Uzr. Qirol. Qirol. Agar qirol bilan o'ynashmoqchi bo'lsang, miyangni uzib olaman, bildingmi? Samolyotlarga qo'nmaguncha hojatxonadan chiqmaysan. Bobodo ovozing chiqqudek bo'lsa, kallangni sabchadek uzib tashlayman. Tushundingmi? Tushundingmi? Bu kalbosh anavi bola o'g'rilarining odami shekilli. Kechirasiz. Rahmat. Hali ichib bo'lmadi. Yo'q. Shu yerga o'tirsam maylimi? Yoningizga o'tirsam maylimi? Albatta. Rahmat. Marhamat. Tashakkur. O'tira qoling. Hamrohim bo'ling. Ismingiz nima? Rani. O, men qirolman. Rani va qirol. Qirol va Rani. Jazora. Menga yoqdi. Ayting-chi siz. Voy, men hali ichmoqchi edim. Uzr xonim. Yo'q. Meniki o'ng tarafidagi, shu o'ng tarafdagisi. Yo'q. Chap tomondagisi demoqchi. Chap. Yo'q. Bir daqiqa. O'ng va chap idishlar muammosini bir pasta hal qilamiz. Meni qarang. Siz chap tomonimda, men esa sizning o'ng tarafingizda o'tiribman. Lekin bular tarafdan qaraganda siz ularning o'ng tomonida, men esa chap tomonlarda o'tiribmiz. Tabiatan o'ng tarafdagi odam avval chap tomondagi narsani ushlaydi. To'g'rimi? Shuning uchun ham o'ng tarafdagi xonim avval chapdagi idishni, keyin o'ngdagi idishni olganlar. Shuning uchun o'ng tarafdagi chap tarafga, chap tarafdagi o'ng tarafga o'tib qolgan. O'ng tarafdagi odam chap tomondagi idishni olishi lozim. Chapdagi idishni men olaman, o'ngdagisi esa sizga bo'ladi. To'g'ri sohib. Nima turibsizlar? Ketaveringlar. Xayr. Bora qolinglar. Bora veringlar. Ana, masala ham hal bo'ldi. Hal bo'ldi. Japon. Kechirasiz. Siz tarafdagisi meniki bo'lsa kerak. Xuddi shunday, men ham shunday o'ylayotgandim. O'ng tarafdagisi sizniki, chapdagisi meniki deb. Rostdan ham. Siz haqsiz. Siz uchun. Siz uchun. Hurmatli yo'lovchilar, Bo'aga yetib keldik. Havo harorati 30 daraja issiq. Nima bo'ldi? Ish bitdi. Ikkalasi ham tinchidi. Ajoyib. Sen bilan faxrlanaman, jonim. Uzr. Menimchachi, o'ng tomondagi idish sizniki edi. Siz egizak akangizdan bormi? Yo'q. Menda ham yo'q. Bu kim o'zi? Uni qayerdadir ko'rganman. Qirol shu-da. Salom. Birinchi marta kelishingizmi deyman?
Men har kuni samolyotda kelib ketib turaman. Biror yoqqa borish kerak bo'lsa menga aytavering. Qirol og'amiz xonalar. To'xtaysiz. Qirol og'a. Qirol og'a. To'xtay. Qirol sheriklari ham bor ekan u. Yo'q, sen ham yo'q. Nega hamma uxlab qoldi? Zaharligi tarqalmaganmikin? Qimirlama. Kimsan? Qayerdan kelyapsan? Sizni kutib olishim uchun boshlig'i yuborganda. Unda nega o'qizding? Sizni tanib qolishdi, qirol sohib. Qirol? Tomam aka, bu yerda nimadir bor. Bu yalang oyoq qirol nega kelgan ekan? Uni taniysanmi? Ha. Uni ismi Raj. Uchiga chiqqan muttaham. Ey, hala turmalaring. Ketdik, buloqqa. Bu mug'ombirni nega kelganini hali aniqlayman. Iya, sohib turklarim ichkarida-ku. Yura qolsangiz-chi. Iya, ana ular. Xo'jayin. Xo'jayin. To'xtang. Xo'jayin. Xo'jayin. Jin ursin. Agar xo'jayin bu safar ham ish bitmaganligini bilsa, meni gumdon qilishi aniq. Tushunmayapman, xo'jayin kim bilan ketib qoldilar o'zi? Bu boshliqni odami bo'lsa kerak. Bir tarafdan yaxshi bo'ldi. Xo'jayinni joni omon qoldi. Endi biz nima qilamiz? Ona, Mahindir Sidqni haydovchisi bizni kutib turibdi. Boplabdi-ku, qani ketdik. O'sha kalbosh menga tikilib turganda. Nima deysan dedim-da, shart chiqib kelaverdim. Tikilganicha qoldi. Meni lapashang deb o'yladi shekilli. Ha, eshitaman. Men Sulaymonman. Ha, Sulaymon. Qirol bilan sheriklarni aeroportdan olib keldingmi? Qirol boshqasini ketib qopti. Men uni sheriklarni olib ketyapman. Bo'pti. Qirol boshqasi bilan ketganmish. O'zini juda aqlli deb o'ylayapti shekilli. Ammo u kallavaram. Bola o'g'rilari bizligimizni yo'q, Mahindir Sidqni qizi bizda ekanligini bilmaydi-da. Voy! Ey, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Bezori qiz. Bas qil deyapman senga, bas qil. Bas qil dedim. Ushlanglar uni. Ushlanglar. Bachajon, mana u bir qarich qizcha bizni shuncha tashvishga qo'ysa, ana u bo'yi 1.80 ga teng qiroldan har narsa kutsa bo'ladi. Bu yerda rejangizni amalga oshirish uchun barcha narsa muhayyo. Juda yaxshi. Kela qoling. Bular ilmiy tadqiqot bo'limimizning faxriylari, Surti sohib. Bu kishi esa buyuk qahramonimiz qirol bo'ladilar. Meni tanirkansizda. Ta'rifingizni ko'p eshitganman, ammo birinchi marta ko'rib turishim. Yosh ekansiz. Kela qolinglar. Bugun sizni umrimning 25 yilini baxsh etib yaratgan narsalarim bilan tanishtiraman. Mana bu 25 yillik mehnatimning bir namunasi. Bu axir oddiy konfet, to'g'rimi? Lekin bu oddiy konfet emas. Uni og'zingizga solib, chaynab turib, qaytarib olib, otsangiz hech kim cho'ntagingizdagi konfetni portlashga shubha qilmaydi. Keyingisi. Keyingisi. Mana bu poyabzal. Bu ham portlaydimi? Yo'q, portlamaydi. Yopishib turadi. Yopishib? Mana qarang. Zo'r-ku. Poyabzalmi yo kaltakesak? Ajoyib. Zo'r nom topdingiz. Kaltakesak poyabzallar. Keyingisi. Rahmat. Xo'sh. Mana ko'ring, ko'z oynaklar. Bular ringin ko'z oynaklar. Taqib ko'ring. Bir ko'ring-a. Zo'r-ku. Qalay ekan. Ajoyib. Taqing. Ey, to'xtab turing, to'xtab turing, iltimos. Lili. Ya'ni, shoh yigitsiz-da. Taqa qoling. Tezroq. Xo'sh. Ma'qulmi? Qalay ekan. Gap yo'q. Ixtiroyim yoqdimi? Zo'r ko'z oynak ekan. Qurolni zo'r joyga bekitsiz-da. Bu hali hech narsa emas. Dushmanlarning zig'irdek qurollarini ham bemalol ko'rib turaverasiz. Qoya, gap yo'q. Lili, uzr, men Oy. Maza qildizmi? Mana bu ko'p funksiyali mashinani aynan siz uchun yaratdim. Maxsus sizga. Menga-ya? Ha, faqat sizga. Demoqchisizki, men uni minib ketishim mumkin. Hada, istagan yeringizga minib boravering, muammosiz. Tashakkur. Zo'r.
To'g'risini aytsam, ha, yaratgan ixtirolar rizq ko'rib turib aytishim mumkinki, ishxona eskicha ham oddiy idoraga o'xshamaydi. Balki meni o'ylashimcha, xuddi ana u xavfsizlik xizmatini idoralardan biriga o'xshaydi. O'xshar ekanmas, aslida ham shunday. Unda siz ham xavfsizlik xizmatining xodimi ekansiz-da. Nimalar deyapsiz? O'zlari ham xavfsizlikning xodimlari-ku. Ketchanda. Mana bu ixtirolaringizni olishdan oldin bir aniq narsani aytishim mumkinki, men hech qanaqa xavfsizlik xizmati xodimi emasman. Men oddiy xususiy detektivman. Nima? Nimalar deb valdiryapti? Sohib, bu xufiya reja bo'yicha kelgan. Shuning uchun ham shaxsini sir tutyapti. Shunaqa deng. Tushunarli. Demak, siz xavfsizlik xodimi emassiz. Xuddi shunday, men qirolman. Qirol. Bu ishi ham Junjunvala ishi kabi saranjomlaysiz degan umiddamiz. Nimalar deyapsiz? Junjunvala ishidan ham xabardormisiz? Butun dunyo biladi-ku buni. Bu haqda gazetada ham yozishgan. Mana o'qib ko'ring. Mana. Qani bir ko'ring. Lekin mashinaga gap yo'q. Ajoyib ixtirolar yarataman-da. 800 million Dixon Lakshmi bankidan o'g'irlangan pullar qaytarildi. Ota o'g'il Junjunvalalar xavfsizlik xizmati tomonidan qo'lga olindilar. Nima? Bular ota o'g'li ekanda. Ya'ni Sima uni qizimiz ekan. Xo'sh, endi tushungandirsiz. Endi hammasini tushundim. Juda yaxshi. Ha, darvoqa. Agar Simani ko'rsangiz, unga meni nomimdan uzr deb qo'yinglar. Simaga uzr deb qo'ying. Bunisini tushunmadim. Agar tushunganingda hozir uni o'rnida sen o'tirgan bo'larding. Moti, ano, qayda. Ye, nimasi? Oy, Sima? Bu yerda nima qilayotgan ekan? Moti, ko'zingga qara. Oy, Sima. Opa, boyni ochilarmi kim o'zi? Sima! Sima! Tezroq bo'l, ketib qoladi. Ochila qolsang-chi, oyna jon. Sima! Moti, tezroq hayda sen-chi. Turali uzat. Qaysi tugma edi ya? Yana omon qoldi, ablah. Kattasini uzat. Uni bir yo'li qiz. Ham bu tugmani bosaveraman, mana bo'lmasa, mana. Ey, xudo, nam uchun tugma ko'p bo'lmasa. Bu nima? Hozir ko'ramiz. O'zi qanaqa ulov bu? Tugma bosaveraysan, ishing bitmaydi. Ey, Sima! Sima! Oyna ochildi! Ya, ana yetib kelishdi. Siyosatlaringdan o'rgildim. Bizga qirol bilan bitta mehmonxonada to'xtaysizlar deyishganda. Olib kelgan joyingizchi? Aytib qo'yay, ishi boshida biz turganimiz ular sezmasligi lozim. Endi boringlar. Alo. Salom, qirol sohib. Go'aga xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanot. Lagan bardorlik qilmay aytingchi, do'stlarim qayerda? Do'stlaringiz kompaniyamizning mehmonxonasida turishyapti, sohib. Ma'qul. Sohib, olmoslarni olib keldingizmi? Olib kelishga olib keldim-u, ammo anavi muttaham bola o'g'rilarga olmosni bermoqchi emasman. Lekin qizaloqni albatta topaman. Aslo unday qila ko'rmang. Xo'jayinning olmoslari ko'p, ammo qizi bittagina. Siz kichchani qutqarish uchun olmoslarni ularga beravering. Hey! Xayrli kech, sohib. Xayrli kech. Xayrli kech. Senga emas, bittasi keldi. Qani, bu yoqqa kel. Aytib qo'yishimni iltimos qilishdi. Pianino klubida seni kutishyapti. Meni kim kutyapti, sohib? Bola o'g'risi shu yerga kelgan ko'rinadi. Bola o'g'risi? Axir u bizmiz-ku, ikkinchi o'g'ri qayoqdan paydo bo'ldi?
Simo. Gülünü sen yuvar değil mi? Ana ölçüm ölçülük yüzesinden ben... Geçirim soruşunu hacatı yok. Hamasını bilemem. Cüncü valeler sen yolun yapırışken. Yok Simo. Aslında ben uzun alıp yürgendim. Seni aşık kılış ilinci de... Bilmegen kolda seni sevip kalıp ben. Bunu senin kalbini... Bayram etken günü düşünüp yettim. Ben doğru zor Simo. Dil kyun thak thak karta hai kyun ye tujh pe marta hai dil kyun thak thak karta hai kyun ye tujh pe marta hai dil tujhko hi chahe baar baar हम तो दीवाने हुए यार तेरे दीवाने हुए यार कि अब क्या करें हम कैसे जिए हम कितना बता दे ओ मेरे यार है हम तो दीवाने हुए यार आहा तेरे Thank you.
5 simo. Men uslubing zo'rku. Noskarashma qilganing bilan maqsading boshqa ekan-da. Qirol qayerda? Uni nomi tilingda. Surati ko'zlaringda. Yana senga nima kerak? Savolimga javob ber. Aks holda tepkini bosaman. Xohlasang ham baribir ota olmaysan, azizam. Chunki meni ozgina bo'lsa ham sevasan. Bo'lmagan gap. To'pponching umuman otilmaydi. Mana bu yerni qaragin. Seni o'sha kuni aeroportda ko'rgandim, to'g'rimi? Ha. Afsusdaman, sen deb o'ylab boshqasini o'ldiribman, lekin bugun qutulib bo'lsan. Eshak miya. Nima qilib qo'yding? Seni o'ldirding-ku. Ey birodar, o'ldirmoqchi emasdim seni. Nima bo'ldi? Ana uni qara. Itku. Birodar, men itdan rosa qo'rqaman. Men ham qo'rqaman. Tishlaydi ablah. Itlarga qo'shiq aytib bersa, tishlamaydi deb eshitgandim. Ko'p valdiraman, ishonmayman. Meni ahmoqligim rost. Ne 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 ne. Meni ahmoqligim rost. Ne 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 ne. Buni takror aytaman. Ne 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 ne. Nele turib ham ko'p ahmoqliklar qilaman. Ne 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 ne. Ahmoqliklar qilaman. Meni ahmoqligim rost. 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 Rost. Aqa, yordam bering, qutqaring. Qutqaring. Sima? Moti, azizim, axlat qutida nima qilyapsan? Nima deb o'ylaysan? Qirolni tinchitdingmi yo'qmi? U muttaham qochib qoldi. Agar ana u it bo'lmaganda uni qiyma-qiyma qilardim. Ketdik. Qayoqqa? Shifoxonaga. Qornimdan ukol olishim kerak. La'nat it ishlab tashadi. Bo'la qol, yur. Mahendir Setovning yordamchisi haqiqiy xo'jayiniga juda sodiq ekan. Mehribonligini aytmaysiz. Hammasi jonga tegdi. Mana u tekinxo'rlar tun kun ovqat yeb ko'nglimni ozdirib yubordi. Qutulish yo'li bor. Siz qirolga olmoslarni olib kelsang, bolani olib ketasan deb qo'ng'iroq qiling. Qirol sohib, sizni so'rashyapti. Alo. Men bola o'g'risiman. Seni Mahendir Seth bu yoqlarga nimaga yuborganini bilishim qiziqtirar, a? Qirol sohib, sizning qo'lingiz uzunligini juda yaxshi bilaman. Bilsangiz, agar bu yerga sizga olmoslarni berib, qizchani olib ketish uchun kelganman. Siz bilan qachon va qayerda uchrashishim mumkinligini aytsangiz bo'ldi. Ertaga ro'parasi soat 4:00 da Saint Paul maktabiga kel. Ma'qul kuya sohib, lekin qizaloq siz bilanligini qanday bilaman? Hozir uni ovozini eshitasan. Asal qizim, dadamga boraman deb ayta qolgan. Bir martagina. Uf, nega gapirmaysan? Hoy, bolaga qo'lingni tekkizma. Eshitdingmi? Qizchani holini ketishini? Qizchani sog'omon olib ketishni istasang, olmoslar bilan yetib kel. Ha, ha, ma'qul. Haligi...
ertaga kechki soat 4:00 da St. Paul maktabi binosida. Yaxshi, albatta boraman. Son sababsiz bo'lmas. Savol javobsiz bo'lmas. Sir bilsangiz agar. Hech pardasiz bo'lmas. Xavfsizlik xizmatidagilar mana shu 4 ta shaxs gubernatorga suiqasd qilishgan deb shubhalanishyapti. Ammo Dipak aynan xabardan ko'p shubhalangan. Agar biz xabarni topsak, Raj'ın maksadını yan bilib olardik. O yirik sanoatchilardan. Goa'da uni tungi klubu bor. Har kuni tunda o'sha yerga boradi. Zorkut xabar sohib, klubingizda bizga o'xshagan qariyalar ham o'zini yosh his qiladi-ya. Bu yerga kelgan tosh yuraklar ham lovullab yonib ketadi. Minnatdorman. Boshim ko'kka yetdi, xabar sohib. Sizni birinchi marta ko'rib turishim. Ha, shahringizga Mumbaydan ko'ngil xushlik qilish uchun kelgandim. Shunaqa dargohlarga borib, sizdek insonlar bilan do'st tutinish menga juda yoqadi. Men bilan do'stlashmaysizmi? Albatta, albatta. Men ismim Rozi. Rozi misan Yosima? Bilib qo'y, qizlarga chekish yarashmaydi. To'g'risi chekishga hech kim yarashmaydi. Zo'r so'zi sohib. Qizingiz. Nabiraz tengi qizni chekishdan qaytarishni o'rniga o'zingiz o'rgatyapsizmi? Sen kimsan? Shu qizning oshig'i. Qirol. Qirol? Bir daqiqa. Kechiring, nima bo'ldi? Qo'yvering, qo'ysang. Qo'yvering, iltimos. Qo'yvering, bo'pti. Chektirib bermaysizmi? Menga nima? Baribir menga. To'mam aka. Gumonimiz to'g'ri chiqdi. Raj, xabarni odami ekan. Meni tanimadingmi? Men xo'jayinman, xo'jayin. Ha. O! Xo'jayinman, de. Siz xo'jayin. Xo'jayinmas. Yomon odam ekansiz. Bu nima qiliq? Yoshlarni diskotekaga chekilib o'ynab yuribsiz, qizlarni chekishga o'rgatyapsiz. Qat harakatlaringizga bir qarang. Qizaloqdan ham xijolat bo'lmaysiz. Uyaling. Qizaloq? Ha-da. O'sha qizchaning orqasidan meni shu yerga yuborgansiz-ku. Ha, sohib, birov shubhalamasligi uchun gubernator xonini qizaloq deyapti. Ha. Qizaloqmi? Ha, qizaloq. Bergishni hojati yo'q, xijolat bo'lganda qandoq. Shu qizaloq deb tinmay titrab turaman. Mayli, bu gaplarni qo'yasan. Qani, aytchi. Qirol bo'lib qolganingdan birov gumon qilayotgani yo'qmi? Mana kim boshliq qilib qo'ygan o'zi? Kech zamonda qirolga birov shubha bilan qaraydimi? Qaramasa kerak. Bo'pti-da. Ammo bir kichkina muammo bor. Qanday muammo? Bu yerdagilar meni xavfsizlik xizmatining odami deb yurishibdi. Buni biz ham xohlaymiz. Sen qizaloqning ishini bir yo'lib qilsang bo'lgani. Qizaloqdan xavotir olmang. Uni ertaga soat 4 da St. Paul maktabi binosiga olib kelishadi. Ertaga? Rostdanmi? Ertaga hamma ishni bir yo'lib qilaman. Bir yo'lib qilaman. Bir yo'lib. Ertaga yo'q, ha? Nahotki zo'ru, ha? Voy, qo'ysangchi, orqadagilar ko'rib qolishadi. Agar bizni hojatimizni chiqarsang, istaganingni muhayyo qilaman. Ha, xo'p, albatta. Bu yerda tashrif qog'ozidan beri. Mana uni ol. Bunda maxfiy dala hovlimizni
manzil yozilgan. Keyin Raniyin yurti mi? Qaysi Rani? Haligi, seni Raniyda. Ya, bu nimasi? Rostdan ham yomon odam ekan. Qirol hammaga yengil kishi bermaydi. Unga malikani o'zi yetibordadi, siz tushuntiring. Bizni malikamiz. U anava. Oo, Raniyni tashlab malikani topibsan-da. Ay, birodar, siz borib malikamizda gapimiz borligini aytsangiz. U haq. Xonim, nega bu yerda turibsiz? Qirolingiz oldiga boring. U sizning oshig'ingiz bo'lsa. Oshiq? Xonimlar va janoblar, oralaringizda shunday oshiq yigit borki, u yolg'on va'dalar berib, qo'yningni puch yong'oqqa to'ldiradi. Muhabbatni o'yinchoq bilib, beg'ubor qalblarni yakson etishni yaxshi ko'radi. Asli oshiq emas, firibgardir. Qotildir. Ayblaring bosh ustiga malikam, qalb so'zlarim. Bugun senga aytaman. Tingla malakam. Aşık hume Katil bhi hu Sabke dilo वादों से अपने मुकरता नहीं मरने से मैं कभी डरता नहीं बादशाह ओ बादशाह बादशाह ए बादशाह बादशाह ओ बादशाह तरफ है मेरे ही चर्चे होठों पे है बस मेरा नाम रंगों भरी सुबह मेरी मस्ती में डूबी है मेरी शान झूठी कहानी सच्ची लगे आवारगी मुझे अच्छी लगे नगमे सुनाना सबको नचाना बस यही मेरा कसूर वादों से अपने मुकरता नहीं मरने से मैं कभी डरता नहीं Alo. Men qirol haqida sizga. Rani barakalla, ajoyib nomzodni tanlabsan. Buning ismi aslida ham qirol bo'lish kerak ekan. Bu yerdagi sotqorda Sentpol maktabida ishimizni bitirib berar ekan. Ha Rani, shunaqa. ये मोहब्बत कमजोरी मेरी चाहत की दुनिया पे मेरा राज बस रब के आगे झुकता मेरा सर झुकते मेरे सामने तक तो ताज अंदाज मेरा सबसे जुदा मैं बादशाहों का बादशाह सपने सजाना हंसना हंसाना बस यही मेरा कसूर वादों से अपने मुकरता नहीं मरने से मैं कभी डरता नहीं हाँ
xo'jayin. Bugun xabar olib keldim. Ertaga qizaloqni Saint Paul maktabiga kelishini aytmoqchimisan? Qizaloq? Qanaqa qizaloq? Ey, bu maxfiy nom-ku. Qizaloq degani Gayatri Bachchan. Bu ma'lumotni qayerdan oldingiz? Dastur tasdiqlanganiga endi 15 daqiqa bo'ldi-ku. Agar bilsang bu xabarni, ana u qirolim aytdi. Bu oddiy qotilmas, sehrgar qotil. Ertaga kechki soat 4 da u Gayatri Bachchanni tinchitadi. Tamom va salom. Sent Paul maktabi. Barakalla. Qurolni bolaning yelkasiga qo'yib otmoqchi shekilli. Ana, qurolni olyapti. Otmasidan oldin bachani xonimga aytishimiz kerak. Bu dunyoga bizni qo'yishmaydi. Soqchilarga xabar berish kerak. Soqchi bir qiz kelib, xonimga qarshi suiqasd uyushtirilganini aytdi. Bu qiz ko'p narsadan xabardor. Uni gumdon qil. Olmoslar qani? Ay, sen kimsan? Uni nega urasan? Men bola o'g'risiman. Shunaqa de. Yuzingni yashirib kelsan-da. Ha? Qani aytchi, qiz qayerda? Men bilan yur. Malikjon. Voy, yaramasay bola o'g'risi sen ekansan-da. U emas. Neman. Olmoslarni cho'z. Bekor aytibsan. Avval qizchani qayerdaligini ayt. Ko'taring. Konfet bermasalaring o'zlaringdan ko'rlaring. Salom. Qalaysan? Barakalla. Juda yaxshi. Senga yana bitta sovg'amiz bor. Yuqoriga qara. Jigarlarim. Xo'jayin, xo'jayin, biz bu yerdamiz. Qalaysizlar? Hammasi joyida. Juda zo'r. Ularni ko'rganimdan xursandman, rahmat. Do'stlarimni sog'omon asratsiz. Shu munosabat bilan konfet xo'rlik qilsak, deyavdim. Mana, yaxshi bo'lardi. Yo'q, pochcha, bu bizni ahmoqmoqchi, shirinni yedirib uxlatib qo'ymoqchi. Hech kisi yo'q. Qo'yavering, bir o'zim ham yeyaveraman. Yo, yo, yo. Uzr. Yaxshimas ekan. Ocha. Qayerdasiz? Yoningdaman. Hey! Ahmoq, qalbak qurolini tashlab qizchani ol. Hamaykon nima degani? Ketdik degani. Uni qara, qizchani olib qochdi. Qizchani olib qochdi. Olib qochdi. Bir olib qochdik. Ketdik, ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik bu taraf. Ana u ushla. Endi bu yoqqa. Qayoqqa ketdi ekan? Bu yoqda bo'lsa kerak. Yo, bu yoqda. Ya. Deydimi? Qo'y var. Juda zo'r. Ketdik. Qizaloq. Qizcha. Qizaloq. Qizaloq. Amaki, bu yo'ldan chiqish kerak, bu yerda nima qilyapsiz? Seni qidirib kirib qolibman, pastga tush. Birinchi men tushamanmi? Yo'q, avval men tushaman, sen orqamdan yur, ketdik, yur. Yaxshi. Amaki, jon maza qildiga? Ha, rosa maza bo'ldi. Yuring, yana sirpanamiz. Bo'pti, lekin bu safar sen oldin tushasan. Xo'p bo'ladi.
amaka. Amaka u ham keldi. Onisi ham sakrayapti. Ikkalasi ham yiqildi. Oo, do'stlarim. Oy, zo'r ish bo'ldi. Ha, shef, men qirolman. Ha, qirol og'ayni, nima gap? Shuni aytmoqchimanki, qizaloq men bilan. Qizaloq sen bilan? Nima, u hali ham tirikmi? Tirigan gapmi? Hozir quchog'imda xursand, xotirjam. Zo'rku. Bu o'zi qotilmi yo sehr gap? Nima gap? Bachchan xonimni qo'lga olibdi, nima qilganini xudo biladi-yu, hozir xonim uni quchog'ida xursand o'tirganmish. Uni quchog'ida o'tirganmish. Tavba, tavba, tavba. Bugungi dohiylarda axloqiga ishonib ham bo'lmaydi. Alo, qayoqqa ketdi? Alo. Aha, xo'jayin, men qizaloqni olib idoraingizga boraman. Yo, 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 unday qila ko'rma. Hamma ish rasvo bo'ladi. Menga qara. Sen uni to'g'ri dala hovlimga olib bor. Men ham o'sha yerga boraman. Xayr, xayr. Bo'pti. Menga qara, Ramo. Mana bu manzilga qizchani olib borib tur. Ungacha ayiqpolvon bilan to'ng'iz ikkisini politsiyaga topshiraman. Ya, nega qo'rqasan? Seni qutqarmoqchiman. Ketdik, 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 bo'l. Kelar uni. Nega tepasan? Kecham qo'rqma. Meni ham qurolim bor. Ketdik, ketdik. Qani ular? Nima? Nima aka? O, o'sha. Rahmat. Kettik. Bakırma, o'zi tinchida kettik. Voy, voy. Hayır. Qaraylar, qaraylar iltimos. Nima qilyapsan u men bilan? Bu kishi sen bilan bo'lsa, ana ular kim unda? Seni sheriklaring. Kechanda men yolg'iz edim. Ular xaparning odamlari. Xapar? Kim o'zi u? Seni boshlig'ingda. Meni boshlig'im Mahendir Setx bo'ladi. Mahendir Setx? Qaysi Mahendir Setx? Mahendir Setxning qizchasi. Aldashga urinma. Hammasini bilamiz. Bilsangiz unda bunga ham aytib bering. Menga aytishni hojati yo'q, o'zim bilaman. Sen bu yerga gubernator xonimni o'ldirgani kelgansan. Nima? Gubernator xonimni? Meni? Yo, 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 yo. Bu yerga faqat qizchani qutqarish uchun kelganman. Qaysi qizchani? Yolg'on gapiryapsan. Nega yolg'on gapiray? Chunki avvalo men aldagan. Xo'p, azizam, men bor uzr aldagan bo'lsam bir marta aldagandirman, keyin yolg'on gapirmaganman. Aldamaganmish. Hozir aldab o'pib oldingmi? Axir o'zing quchog'imga kirib olgan bo'lsang, shunday imkoniyatni boy beraman. Bilib qo'y, senga umuman ishonmayman. Xo'p, mayli, uzr so'radim-u, bundan keyin hech ham aldamayman. Nega endi? Chunki men seni sevaman. Nima dedi? Nima dedim? Shu yoshimda qanday aytaman? To'g'ri. Gaplarim rost ima. Endi seni kecha aldamayman. Rostdan ham seni sevib qoldim. Moti? Ha. Biror narsani tushundingmi? Hammasini tushundim. Bularga qarang. Endi gapimga ishonasiz? Mana o'sha bola o'g'irlari. Ye? Axir bu Mahendir Setxni ish boshqaruvchisiz-ku. Amaki, endi siz ham ishni chigallashtirmang. Bular qizchani o'g'irlagan o'g'irlar. Qana gapirchi? Gapir, uzr. Gapir. Meni kechiring, qirol og'a. Haqiqatan ham men Mahendir Sohibning ish boshqaruvchisiman. Nima? Qani o'chirchi. O'chir. O'chir.
Sen makinede sokma adam mısın? Abla! Makinede set için etken adam bu bosa. Men klubda ko'rgan xo'jayin qanaqa xo'jayin? Qizchani dala hovuziga yuborganim kim? Uni kimligini men aytaman. Qizaloq. O qizaloq, qayoqdasan? Bizdan nega uyalasan? Qirolni quchog'iga kirgan. Bizni quchog'imizga ham kela qol. Hoy amaki, oldin quchog'ingizga oling, keyin ko'ramiz. Kimsan? Zo'rsan u, qizchani tanimayapsanmi? Senlar kimsanlar? Mana u kimi qizi? Hali shunaqami? Xo'jayiningni qizini tanimayapsanmi? Tanimayapsanmi dedan? Xo'jayin? Qaysi xo'jayin? Qaysi xo'jayin? Ko'rnamak, kuningga yarayotgan xo'jayiningni unutdingmi? Kuningga yarayotgan? Qanaqasiga? Bo'ldi bo'ldi, haqini to'lashga kelganda xotirangni yo'qotib qo'ydingmi? Gapni aylantirma. Qanaqa pul, qanaqa haq, nimalar bo'lyapti o'zi Gayatri bachanqani? Gayatri bachan? Amitab bachan yana uylanuvmidi? Qaysi Gayatri bachan? Bolanda urlar Qirolni o'zi qani? Xo'jayin. Haqiqiy qirol madami bo'ladi Moti. Nima deding? Xo'jayin, sizdan qo'rqib aytolmagan edim. Lekin hozir hammasini tushuntiraman. Siz klubda ko'rgan odam bizni qirol emas. U Mumbaylik xususiy detektiv bo'ladi. Manavilar esa o'shani odamlari. Bular qizchani o'g'rilardan qutqarish uchun kelishgan. Uning ham laqabi qirol bo'lgani uchun xavfsizlik xizmatidagilar uni o'zini odami deb o'ylashgan. Bunga ularni nomi bir xil bo'lgani sabab bo'ldi. Endi aynan mana shu menga ish beradi. Lekin baribir bir narsani tushunmayapman. Nimani? Mana u ma'lumotlar xavfsizlik xizmati xodimi qirolda bo'lgan. Sen ularni qayerdan olding? Buni Mumbai aeroportida topib olgandim. O'shanda bittasi bir bemorni aravachada olib ketayotgandi. Bu aravadagi bemorni cho'ntagidan tushib qoldi. Ularni orqasidan yugurdim, rosa chaqirdim. Lekin ular eshitishmadi. Shuncha yugursam ham yetolmadim. Lekin o'sha payt doktor sog'ib qo'ng'iroq qilib qoldilar. O'sha odam mana bu emasmidi? Ha, shu edi. Ha, aynan o'zi. Buni aravachada olib ketayotgan. Sima, endi hammasini tushundim. Uni aravachada olib ketayotgan odam mehmonxonadagi mashinalarni to'xtatish joyida menga ham o'q uzgandi. O'shanda u menga aeroportda yanglishib sen deb boshqasini o'ldiribman degandi. Demak, o'sha kuni aravachada o'likka odamni olib ketayotgan ekanda. Nima bo'ldi, Sima? U meni akam edi. Sima, sen mana bularni quloqlaringga taqib ol. Ma. Mikrofoni menda bo'ladi. Demak, ichkaridagi hamma gapni eshitib turasan. Xo'pmi? Barakalla. Omading bersin. O'zingni ehtiyot qil. Xavotirlanma. Kela qoq, qirol, kela qoq. Seni kutayotgan edim. Buni qarang, anglab shunda uchragan shunchalik bo'ladimi? Biz bir-birimizni boshqa-boshqa odam deb o'ylab yuraveribmiz. Men sizni oddiy bir ish boshqaruvchi deb yursam, katta odam bo'lib chiqdingiz. Qarang, quloqlarimga ishonmayapman. Qarang. Keyin agar tushunmovchilik yuzasidan biror nojo'ya gap gapirib qo'ygan bo'lsam, meni kechirasizdan umiddaman. Ha, hammasidan xabarim bor. Juda yaxshi. Hammasidan xabar topganingiz yaxshi bo'pti. Haligi do'stlarimga qo'shib bir qizaloqdan shu yerga yuborgandim. Ko'rinishmayaptimi? Ulardan tashvishlanma. Yo'q. Ular sog'-salomat. Xudoga shukr. Do'stlaring bilan qizchani sog'-salomat bo'lishini istasang, meni bitta xizmatimni qilishing kerak. Aytavering, ayting. Xalidin mehmonxonasida bir tadbirning ochilish marosimi bo'ladi. Uni Goa gubernatori Bachchan xonim ochib beradi. Juda yaxshi. Xonimni xavfsizlik xizmati xodimlari va qo'riqchilar qo'riqlashadi. Albatta, sog'. Sendan boshqa hech bir odam unga yaqinlasha olmaydi. Men nega endi? Sababi xavfsizlik xizmatidagilar seni o'zini odami deb bilishadi. Shuning uchun ham meni hojatimni faqat sen chiqara olasan. Qanday qilib?
Gayatri bachchani qatl etib. Qatl? Gayatri xonimni qatl etish? Ha. Yo'q, xafasa xop. Men bir kichkina xususiy detektiv bo'lsam, qatl bo'lmasam, keyin yo'q. Men odam o'ldira olmayman. Seni rozi bo'lishdan o'zga choraing yo'q. Chunki do'stlaring va qizcha. Hayt xabar. Agar do'stlaringa bir narsa bo'lsa, omon qolmaysan. Ularga qo'lingni tekiza ko'rma. Seni sog' qo'ymayman. Mana bu odam Gayatri Bachchan xavfsizligi bo'limi boshlig'i janob Khanna sohib bo'ladi. U doimo seni yoningda bo'ladi. Mabodo nojo'ya qadam tashlagudek bo'lsang, shu odamni bir ishorasi bilan do'stlaringga qizcha o'ldiriladi. Mana o'sha joy. Aynan shu yerda Gayatri Bachchanning umri tugaydi. Janob, aqlli qilishga urinma. Qizchani u mashinada. Boji. Unga portlatgich bog'langan. Boshqaruvi esa menda. Mana bu ruxsatnoma. Mana bu esa o'qlangan quroling. Salom xonim. Cho'ntagingizda nima bor? Bu tirnoq olgich. Uni ichkariga olib o'tish mumkin emas. Bu xavfsizlikni ta'minlash uchun zarur. Bu bor yo'q tirnoq olgich. Qoidalarimiz shunaqa. Kela qoling. Siz keling. Salom. O'tavering. Rahmat. Arzimaydi. Quchoq-chaq ayol ekan. Janob Sulton. Bu yerda gubernatorga qarshi suiqasd uyushtirilyapti. Siz shuning uchun chaqirganmizda qirol. Men siz o'ylagan odam emasman. Cho'qqa soling, biror nima qiling. Doktor Surti. Doktor Surti. Shoshma. Ichkariga kirish mumkin emas. Xonim, iltimos. Kirsin, lekin xonim, hech qisi yo'q. Rahmat. Af eting xonim. Ba'zi odamlar meni sizni Ha, gapiring. Aslida men meni bu yerga mayli, to'g'risini aytay. Bu yerga boshqa ish bilan kelgandim. Bitta kichkina qizcha bor. O'sha qizcha Qizcha haqida gapirayotgandingiz. Ha, ya. Ha, gapira qoling. O'sha qizcha sizni juda yaxshi ko'radi. Unga dastxat yozib bersangiz, xonim. Qizchani ismi nima? Gapira qol. Qizchani ismini ayt. Uni uyda biz o'zimiz qizaloq deb chaqiramiz. Mana oling. Xo'p. Rahmat. Nima deb qo'yayotganding? Qancha urinmagin, baribir aytganimda qilasan. Yaxshisi, seni otib qo'ya qolaman.
Moti. Amakijon, meni qutqaring. Amakijon o'zi qo'rqib ketyapman. Amakijon meni o'ldirishadi. Amakijon. 12 yarimda jurnalistlar bilan uchrashuv bo'ladi. Esingda bo'lsin. Bu imkoniyatni qo'ldan boy berma. Qizaloqni qutqarmoqchimiding? Beri ke. Agar qochibun oldiga borgan taqdiringda ham Ranini nigohidan qochib qutula olmaysan. Yuqoriga qara. Rani mashinani kuzatadi. Qurol esa do'stlaringga qadalgan. Tushundingmi? Kir ichkariga. Salom. Salom. Xonimi yonidagi har bitta odamni yaxshilab ko'zdan kechiring. Birortadan sal shubhalansangiz, darrov xabar qiling. Xo'p bo'ladi. Sohib, men menda qurol bor. Qurol menda ham bor, ammo o'qni sen uzasan. Vaqtni o'tkazmay zudlik bilan ishga kirish. Men shunday sanoatchilarga qarshimanki, g'arib bechoralarga bundan nima foyda? Xonim, Xabar Chemicals korxonasidagi taftish komissiyasi ishlari haqida fikrlaringiz? Taftish komissiyasining xulosasi qo'limizga kelib tushdi. Ovoz chiqarmay gapimni eshitdi. Xabar Chemicals'ning xo'jayini meni Gaya Tribachan xonimni o'ldirish uchun yubordi. Menga qara. Men bilan birga ovoz chiqarmay o'rningdan tur. Tur. Oldinga qara. U bir qizaloq bilan meni do'stlarimni garovga olgan. Agar xonimni o'ldirmasam, o'sha begunohlar halok bo'ladi. Yo'q. Menga yordam ber. Nega? Xavfsizlik mutasaddilariga aytmadingiz. Ularning ham bu suiqasdda qo'llari bor. Bu gapni xonimga yetkazishim shart. Agar menga ishonmasang, mana buni olib qo'y. Meni vaqtim juda kam. Iltimos, yordam ber. Iltimos. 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 Qara. Kiravering. Keling. Nima gap chetal? Bu kishini aytishicha, Xabar sohib uni xonimni o'ldirish uchun yuborganmish. Nima? Suiqasdga xavfsizlik xodimlari ham aralashgan. Nima deb aldiryapsan? Gaplarim rost sohib. Bo'lmasa, mana bu qurolni ichkariga qanday qilib olib kira olardim? O'zingiz o'ylab ko'ring-a. Yo'qlangan. Bundan Gayatri xabardormi? Yo'q, sohib. Xonim jurnalistlar bilan band bo'lganliklari uchun to'g'ri shu yerga kelaverdik. Juda yaxshi qipsan. O'zim biror yo'lini toparman. Hech ishongim kelmaydi. Xabar shunga qo'l ursa-ya? Haromxo'r. Baskash. Hali meni rejamni buzmoqchimiding?
Qanaqa lapashayni yollagansan o'zi xapar. Chital u bilan Gayatriga yetib borsa nima bo'lardi? Shu bu seni puxta rejang. Shu rejang bilan barcha jinoiy ishlarni yoptirmoqchimiding? Men bo'lsam senga yordam berib ma'lumot bilan ta'minlab mana. Qamaga pul kerak, davlat kerak, hokimiyat kerak. Agar bugun Gayatri omon qolsa, bor budimizni g'ariblarga ulashib beradi. O'zingni bos, Chagrash, o'zingni bos. Bu biz aytganimizni qiladi. Mana meni aytdi dersan. O'zingni jaqliman deb o'ylayapsanmi? Soat 2'de Gayatri majlislar zalida ma'ruza qiladi. Bu galam o'q uzmasang, mana bu tugmani bosaman, qo'yaman. Kechirasiz. Siz kimsiz? İçeriye qanday kirdingiz? Sohib, siz menga yordam bera olasizmi? Yordam? Mana u nusxani siz oling. Xo'p bo'ladi. Xayr, xayr. Qahva, sohib? Kerak emas. İşonchingiz komilmi? Mehmonxona xizmatchilari siz bilan birga. Ofitsiant. Mendan qo'lingizni uzmang. Qalay? Bomboş. Göz boyama çili yok bunda. Bana bu ise rüyadan çıktı. Ana. Rahmat, kuniz hayırlı olsun. Rahmat, sahip. Çıralı güldün eken. Gayatri xonim, xabarsizga qarshi suiqasd uyushtirgan. Sizning xavfsizligingizga javobgarlar ham bunga aralashgan. Ularni boshda turmush o'rtog'ingiz turibdi. Ular kotibingizni o'ldirib, meni sizni qatl qilish uchun yuborishdi. Agar tadbirga tushsangiz, o'q uzishga majbur bo'laman. Nima gap? Xonim sizga buyurdi. Yura yering. Qahva quyib beraymi? Gayatri, mana ma'ruzang. Bugungi tadbirni qoldirsam ekan. Negadir ko'nglim juda g'ash. Charchagansan-da, tadbirni o'tkazib olgan keyin faqat dam olasan. Seni uzoq safarga yuboraman. Xo'p, yaxshi. Shifani chaqirib yuborasizmi? Ma'ruzani to'g'rilash kerak edi. U ketib qoldi. Onasini yuragi xuruj chiqib qopti. Oh xudo. U uydamas, to'g'ri shifoxonaga ketgan.
Xavotirlanma. Hozir xavf ortida qopti. Sen biraz dam ol. Yaxshimi? Yaxshi. Gayatri. Ha? İkide pasga tushirsan. Xo'p. Sabr qil. Tur, hozir. Yetib ola qolay. Hey, abi qaydi? Shu yerda qo'shib qo'y qolay. Kerak dedim. Tez bo'l, tez. Siz ana uni ko'tarib qo'ying. Yo'q, deb gullar rasvo qildi. Sim. Bergan xatimni Gayatri xonimga bera oldingmi? Xonimni ma'ruzalarga qo'shib qo'ydim. Yaxshi ma'qul. Hech kim sezib qolmadimi? Shunday bo'lmasa, pastga tushmaydi bu. Sim, sumkani olib kelganding? Ha, amaki, haligi sumkani olib bering. Xo'p. Nimaga? Sen bu kiyimlerde biram güzelsen ki. Ha. Vaqt juda oz. Tezroq chiq. Yaxshi. Yopishyapti. Zor. Qani ketdik. Ey, qirol. O'zi nimalar qilib yuribsan, o'zingni achchay kumar deb o'ylayapsanmi? Oy, jon! Nega bu yerdan chiqdim? Zinadan chiqsam ham bo'lardi. Aytonka, otolmaysan. Hey! Qochdim. To'xta. Ay, o'ldirib qo'yadi. To'xta dedim. Hey! Sen? Qamaratsin, tekkini bo'lsaman. Agar erkak bo'lsang, qurolingni tashlab ochiqchasiga urush. Erkakligingga shubha qilsang, kiyimimni ko'taray, tanamni ko'rib qo'y. Qurolingni tashlasang-chi. Xo'p. Unda... Uchgacha... Sanaymiz. Ma'qul. Kelishdik. Bir. İki. Üç. Üç. Qizaloq. Ketdik. Yo'q, amakijon. Menga yaqinlashma. Menga bomba bog'lab qo'yilgan. Hojayin, bombani qizchaga bog'lashibdi. Ha, mana buni ushla. Bir ko'ray-chi. Nima qilyapsan? To'xtasang-chi. Maktabda fizikani yaxshi o'qiganmisan? Yo, birodar. Unda nega qo'l cho'zasan? Qizchani ko'tarib olib ketsak-chi. Lekin buni boshqaruv pulti xabardada. Keyin biror tanisam bombani tushunmaymiz. Eshitinglar. Meni aytganimni qilasizlar. Kelishdikmi? Kelishdik. Xo'k, hamma kallang joyidami, bu yoqda nima qilyapsan? Qirol qani? Ichkarida. Ikki bo'lishiga 5 daqiqa qoldi. Darrov olib chiq. Bo'la qol.
Tez bo'l, 5 daqiqa qoldi. Voy! Mana bo'ldim, bo'ldim. Qaraqa, nima desam ekan, ba'zan qornim dam bo'lib turadi. Senda bo'lib turadimi? Ko'p ajrama, tezroq bo'l. Nega jahling chiqadi? Boshingga tushganini bilasan, hayron bo'lishini chi buni? Tovba. Men partiya lideri sifatida shu dargohning muvaffaqiyatlariyu kumush to'yi munosabati bilan sizlarni qutlayman. Bu qutlov shunchaki rasmiyatchilik uchun emas, balki turmush o'rtog'im, gubernator xonim va mening... Agar xonim tushmasalar, reja bekor qilinadimi? Voy, sekinroq gapir. U keladi. Albatta keladi. Ana, keldi-ku. Do'stlar, bora qol. Omadingni bersin. O'qituvchi bilan uni o'zini o'ldirasan. Endi so'z navbatini Gayatri xonimga beramiz. Gayatri xonim, xabar sizga qarshi suiqasd uyushtirgan. Xavfsizligingizga javobgarlar ham bunga aralashgan. Bularni boshida turmush o'rtog'ingiz turibdi. Ular kotibingizni ham o'ldirib. U ketib qoldi. Qayoqqa? Onasini yuragi xuruj qilib qoldi. Agar tadbirga tushsangiz, o'q uzishga majbur bo'laman. Chunki mening do'stlarim va bir ma'sum qizaloq xabarni qo'lida garovda. Men liftda sizdan dastxat so'ragan yigitman. Ko'rdingmi, Gayatri? Sen uzoq safarga yuboraman degandim, ha? Qayoqqa qochmoqchisan? Mana buni. Bemaza qilg'ilaringcha ko'payib ketdi. Endi o'zingdan ko'r.
Yaşasın Hindistan. Endi bo'lsa-ger. Yo'q, amakijon, bomba portlasa hammamiz o'lib qolamiz. Yo'q, qizalog'im. Bu sizlarga o'xshagan jasur emas. Juda qo'rqoq va pastkash odam. Agar tugmani bossa, o'zi ham portlashidan qo'rqadi. Unda bo'lsa-ger. Ana, bosmaysanmi? Oldinga yurma. To'xta dedim. Aks holda tugmani bosaman. Agar u binodan chiqsa tugmani bosib yuboradi. Hozir buni zararsizlantirishga urinib ko'raman. Olaveray, sulton, olib keling. Bu bombani zararsizlantirib bo'lmas ekan. Nima qilib bo'lsa ham kiyimi bilan yechib olamiz. Yaramas, endi qochib ketib bo'lsan. Qanisan? Bu yoqda ha? Ver, ver dedim, ver dedim, ver, ver. Yaramaz, yıkışka cevusta sen kua. O dağa şükür. Chopra, şimdi bunu uzağarak ulaştırayım. Ana bir dakika. Ramlam, Choki, bir yaqqa qarang. Bu yoqdaman. Qirol. Hozir tushib ketadi. Xapay boshqaruv pulti bilan qochib qoldi. Qizchani kiyimini yechib tashqariga uloqtirdi. Kiyimni tashvishini qilayotganim yo'q. Menga yordam qilsa. O'tirib qoling. Hozir qaramiz. Hozir yordam beramiz. Qaramiz. Mana. Tezroq, tezroq. Xo'jayin. Sakrang. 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 Bola qoling. Sakrayver. Sakrang, xo'jayin. Qaramiz. Sakra. Amaki, amaki. Agar sakrasa yerga qattiq tushadi. Quvvani u matoni tortsangiz, yumshoqqina tushadi. Oldik, oldik, oldik. Ko'tardik, ko'tardik. Tezroq, tezroq, tezroq. Orqaga yur. Qayoqqa ketyapsanlar? Choki, Ramlam, Sima. Seni sevaman. Men ham seni sevaman. Rahmat. Oy, eşek miyeler. Şu paytgacha hamma işini rasvo qildilaring. Endi senlarga oxirgi imkoniyat beraman. Mashinaga o'tirib ishora qilishim bilan mana u tugmani bosasizlar. Va ana ularni hammasini portlatib yubor. Xo'p bo'ladi. Bora qol. Alvido. Qo'jay portlab ketdi, qochdik. Mutlaqo vaqtimiz yo'q. Uzr, umuman iloj yo'q. Ming afsus. Ha, xo'p, xayr. Dushanbada qo'ng'iroq qiling. Dushanbada. Vaqtimiz yo'q. Vaqtimiz yo'q. Dushanba kun qo'ng'iroq qiling. Dushanbada. Qo'jayin Amerika. Dushanbada. Qo'jayin Amerikadan Bill Clinton qo'ng'iroq qilyapti. Alo. Janob Clinton. Ha, janob. Monika ish yuzasidan. $1,000,000. Qirol, Amerikadan Clinton janoblar qo'ng'iroq qildilar. Monika ishi uchun $1,000,000 berarmish. Yo'q. Clintonga aytib qo'y. Qirol ham hozir malikalarning xizmatida ekanlar degan. $1,000,000 yo'qda tursin. $10,000,000 beraman desa ham, bu ishni olmayman. Olmayman, olmayman, olmayman. Ola qol. Ola qol. Ola qol. Qaliga,
Şu hududda şunaqa aks sado eshitilib turadi. Sen parvo qilma umuman. E'tiboringiz uchun tashakkur.